Biroz suhbat vaqti. Daryo, menga bu azobni nima uchun ravo ko'rganingni tushuna olmayapman. Meriç, menimcha buni noto'g'ri tushunib o'zingga bu azobni ravo ko'rgan sensan. Daryo, chunki uni qattiq sevaman, unga bog'lanib qolganman. Meriç, bog'lanib qolish va tobelik orasidagi farqni tushuna olmayapsan. Insonlar bir-birlariga bog'liq bo'lganlarida sog'lom munosabatlar o'rnatadilar. Biroq tobelik munosabati insonni yeb bitiradi. Daryo, qanday qilib axir? Meriç, ya'ni bir narsaga tobe bo'lsang, seni kasal qilayotganini bilsang ham undan qutulolmaysan. Buning oxiri yaxshi yoki yomon bo'lishini tasavvur qilolmaysan ham. Shunchaki nafsing uni xohlayapti va go'yo nima bo'lganda ham u sen bilan bo'lishi kerak. Buning aksi o'laroq bog'liqlik ko'ngildan unib chiqadi. Bog'lanib qolgan odamingning ham hayoti borligini bilasan va uni hurmat qilib, doim birga bo'lishga intilasan. Shuning uchun bog'liqlikning yana bir manbaini sevgi desak ham bo'ladi. Uning asosida zarar bermaslik va zarar ko'rmaslik mujassam. Shunchaki yoqtirib qolishdan anchagina ustundir. Agar bir gulni yoqtirib qolsang, uni uzib olasan. Aksincha, chin dildan sevsang, shoxida qoldirib uni parvarish qilib turishni tanlaysan. Daryo, ammo meni aldab ketish ehtimolimni yo'q deb hisoblayman. Meriç, bu dunyoda har nafasda o'lim kelish ehtimoli bor, ammo doim mana shu qo'rquv bilan o'limni o'ylagan holda yashamaysan, to'g'rimi? O'zingni nimaga bag'ishlasang, uni boshdan kechirish ehtimolini orttirgan bo'lasan. Yomon tushunchalar vaqt o'tib zarar e'tiqodlarga aylanadi va qoraygan qalb har ko'rganini salbiy baholay boshlaydi. Atrofga yomon qaragan yomonni o'ziga tortadi. Buning aksi o'laroq hayot mukammal bir nizom asosida qurilgan. Kishining xayolidagini tiliga chiqaradi, tilidagini esa oldiga. Qanday qilib yaxshilikka yaxshilik, yomonlikka yomonlik qaytayotgan bo'lsa, tushunchalar uchun ham xuddi shu qonuniyat amal qiladi. Daryo, axir bu qo'limda emas-da, menga bir necha soat qo'ng'iroq qilmasa yoki yozgan SMS'imga javob bermasa, butun hayotim ostin ustun bo'lgandek tuyuladi. Na ishga, na boshqa narsalarga qo'lim boradi. Meriç, undan tashqari biror hayoting bo'lmaganidek, uning bilan ham bir hayoting yo'q do'stim. Faqatgina nafas olishning o'zini yashash deb nomlab bo'lmaydi. Bir kishini kichkinagina darchadan kirgizib, hayotingning qoq markaziga qo'ysang, o'z umringni bundan buyon yashamayapsan demakdir. Boshqa bir insonning olgan har nafasidan baxt tuyish go'zaldir, muqaddasdir. Haqiqiy sevgi zotan budir. Ammo miyangda uning hayot tarziga oid ssenariylar to'qib, uni o'zingni har on aldab ketishi mumkin bo'lgan dushmanga aylantiradigan bo'lsang, bu sevgi deb atalmaydi. Avvalo, buning haqiqiy muammo ekanini tushunishing kerak. Daryo, seningcha uning hayotida boshqa bir ayol bormi? Meriç, muammo boshqa bir ayol masalasidan ham katta menimcha. Asl muammo sening unga tobe bo'lib qoladigan darajada o'zingni hurmat qilmasliging. Daryo, nima? Undan voz kech deyapsanmi menga? Meriç, yo'q, muammo bunda emas. Muammo u bilan munosabatingda ham emas. Asl masala yanada chuqurroqda, ya'ni mutlaqo o'zing bilan bog'liq. Daryo, xo'sh, nima qildiysan unda? U bo'lmasa nafas ham ololmayman axir. Juda ham baxtsizman, chunki menga bo'lgan e'tibori oxirgi paytlarda deyarli yo'q deydigan darajada kamayib ketdi. Meriç, Mavlono Jaloliddin Rumiyning so'zini esla. Alloh deydiki, kimni mendan ortiq sevsang, uni sendan olib qo'yaman. Va qo'shib qo'yadi, usiz yasholmayman dema, seni usiz ham yashattiraveraman. Daryo, men usiz yasholmayman axir. Meriç, dunyo sinov maydoni xolos. Har bir kishi eng qadrli narsasi bilan sinaladi. Sevgilarning eng buyugi Rabbingga nisbatan muhabbat ekanini bilishing zarur. Har bir foniy yaratiqdan, har dunyoviy matohdan ko'ra ko'proq Allohni sevsang, imtihoning yengillashadi. Yerlarning, osmonlarning va ko'zing ko'radigan jamiki narsalarning sohibi udir. Fojiaviy shaklda boshqa bir foniy yaratiq hayotingni mahv etganda, faqatgina miyangdagi xavotirlar bilan uni xafa qilganingda,
Allohga bo'lgan sevgi o'rniga boshqasini qo'yganingda u zot seni jazolaydi. Yo'qotib qo'ymaslik uchun o'zingni yeb bitirishingga sabab bo'lgan o'sha insonni sendan uzoqlashtiradi. Daryo: ammo u mening taqdirimga yozilgan bo'lsa, albatta men bilan bo'ladi. Meriç: ammo u mening taqdirimga yozilgan bo'lsa, albatta men bilan o'ladi. Meriç: taqdirimizni oldindan yozib qo'yilganidan tashqari bu haqida boshqa ma'lumotimiz afsuski yo'q. G'aybni Allohdan boshqa hech kim bilolmaydi. U mening taqdirimga yozilgan bo'lsa, albatta men bilan birga bo'ladi degan qarash agar chin e'tiqod bilan aytiladigan bo'lsa, Allohga haqiqiy taslimiyatdir. Bu sening haddan oshib ketayotgan rashkingga barham beradi. Daryo: haddan oshiq rashk qilyapmanmi seningcha? Meriç: miyangni haddan oshiq band etadigan har qanday fikr bir muddat o'zingga zarar beradi. Oqibatda o'z hayotingni davom ettirolmaysan va qarshingdagi insonning ham bemalol yashashini qiyinlashtira boshlaysan. Aytchi, u bu narsadan shikoyat qilyaptimi? Daryo: ha, ko'p e'tiroz bildiryapti. Bu ham yetmagandek menga bo'lgan e'tibori borgan sari kamayib boryapti. Meriç: o'zingni xafa qilayotganing yetmagandek munosabatingga ham putur yetkazyapsan va yoqtirmagan kishingning ichiga qo'rquv tushiryapsan. Hech kim o'zining qo'rqishiga sabab bo'layotgan insonni oldingidek sevishda davom etolmaydi. Yuzaga kelgan birinchi qulay vaziyatda o'ziga ishongan, ilk vaqtda yaqinidan o'zini olib qochishga urinadi. Bunda erkinlik kengliklari katta ahamiyatga ega. Daryo: ammo uni o'z holiga qo'ysam meni aldaydi-da. Meriç: aldashga moyilligi bo'lgan kishini qattiq nazorat qilsang ham baribir yolg'on gapirishi mumkin va hatto seni boplab laqillatganini o'ylab bundan pinhon bir rohat, ko'nglini orziqtiradigan hayajon tuyadi. Ayniqsa o'zaro munosabatlarda qarshingdagi insonga erkinlik berish degan narsani o'zi yo'q. Aksincha, yoqtirgan kishingning o'zi belgilab olgan erkinlik chegaralarini hurmat qilish bor. Bu uning kitob o'qish, ibodat qilish, dam olish, bir nimalarni qidirish yoki oilasi va do'stlari bilan sendan alohida uchrasha olishi uchun o'ziga ajratgan vaqti sanaladi. Ya'ni bu erkinlik chegaralarida boshqa xotinlar haqida shubhaga borishdan voz kechishing kerak. Daryo: xo'sh, buni qanday bajarish mumkin? Meriç: bekorchi fikrlar bekorchi insonlar miyasida uchraydi. Bakteriyalar qulay payt topilganda qanday qilib ko'paysa, bekorchi insonning miyasi ham xuddi shu tarzda bo'lmag'ur narsalarni o'ylab topaveradi. Ya'ni haqiqatdan uzoq bo'lgan, insonning ham o'zini ham yaqinini xafa qiladigan zararli fikrlar. Avvalo, ichingdagi bo'shliqni to'ldirishing kerak. Qur'oni Karimni ochib, uning ko'nglingga huzur baxsh etadigan oyatlarini o'qish, ibodat halovatini his etish, Rabbimiz bilan gaplashish bu yo'lda birinchi qadam bo'lishi mumkin. U zotning seni har doim va har qanday vaziyatda eshitib turganini unutma. Keyin esa hayoting uchun foydali mashg'ulotlar topishing lozim. Masalan, ilm o'rganish, birorta chet tilidan ta'lim olish, boshqa biror mavzu bilan mashg'ul bo'lish, sog'ligingni yaxshilash uchun sport bilan shug'ullanish, ishingga chin dildan kirishish kabilar yaxshi foyda beradi. Insonni eng katta xatolarga yetaklaydigan sevgisizlik bo'ladi. Sevilish va qadr topish uchun turli xil ruhiy holatlarga tushib qolamiz. Shunday paytlarda Rabbimizning seni sevishini va o'zing bilan doim birgaligini o'yla. Dunyodagi hech bir jonzot shunchaki yaratilib, yer yuziga qo'yib yuborilmagan. Biz har doim qudrat sohibining kuzatuvi va g'amxo'rligi ostidamiz. Daryo: ammo men haqiqatdan ham g'am chekyapman. Meriç: haqiqatdan ham g'amga botganingni bilib turibman, ammo sen ham o'zingga jabr qilayotganingni tushunishing zarur. Ega bo'lgan har bir narsang Rabbingning in'omi ekanini unutma. Sen tanangni, ruhingni, yon atrofingni va butun dunyoni yaxshi parvarish qilishga mas'ulsan. Taqdiring ancha oldin yozib qo'yilganini va ko'ngilsiz bo'lib ko'ringan har narsaning aslida o'z foydangga ekanini tushun. Bugun biror kulfat ta'sirida yig'lasang, yillar o'tib bu narsa qaytib boshimga tushmadi deya shukr qilasan. Zamon to'g'rini ko'rsatadi, biroq inson sabr qilishdan ojizdir. Rabbingga taslim bo'lmaganing uchun
har masalada biroz vaqt o'tib imtihon qilinishingni bil. Sevganlaringni, o'zingni, tanlovlaringni va yo'lingni Allohga omonat etishing darkor. Ojiz aqlimiz bilan biz faqatgina chegaralangan joygacha tasavvur qila olamiz va haqiqatlar doimiy ravishda ko'rinishini o'zgartirib turadi. Eng ustun qudrat va iroda sohibiga taslim bo'lish, unga ishonish, u zotning sevgisidan amin bo'lishdek go'zal hodisa yo'qdir. Bu ishonch insonga zarar beradigan yomon tushunchalarni va qalbini qoraytiradigan nafratni tag tugi bilan sug'urib tashlaydi. Shuning uchun ojiz bir banda ekanimizni tan olib, chin dildan sevishni o'rganishga majburmiz. Daryo: gaping juda ham to'g'ri, inshaalloh. Bu mening qo'limdan keladi. Meriç: inshaalloh. Qanday chiroyli so'za. Zinhor bir narsani buni ertaga albatta qilguvchiman dema. Magar Alloh xohlasa degin. Qachonki unutsang, Rabbingni esla. U zot o'z nomi bilan boshlanadigan har yo'lni oydinlatuvchidir. To'g'ri yo'lga hidoyat qiluvchilarning eng xayrlisidir. U bilan gaplash, ichingga tushgan zararli qizg'anchiqlikning qanday azob berayotganini aytib ber, ammo o'zingga achinishdan voz kech. Alloh qullari yelkasida ko'tara olmaydigan yuk yuklamaydi. Shikoyat qilma, isyon etma, shunchaki dardingni to'kib sol. Savollaring javobi eng maqbul shaklda senga yetib keladi. Ochilmas degan eshiklaringni ochadi. Bo'lmaydi deb yurganlaringni bo'ldiradi. Kelmaydi degan bahorlaring oldinga salom berib keladi. Rabbingning lutfi bilan. Daryo: baraka top, ko'nglim ancha taskin topdi. Meriç: chunki faqatgina Rabbingning seni naqadar sevishini bilishing ham ko'ngling taskin topishi uchun kifoya qiladi. Haddan oshib ketgan rashk va qizg'anchilikning har bir turi yomondir. Sevgilingga, turmush o'rtog'ingga, bolalaringga, mol-mulkingga nisbatan his etadigan qizg'anchiqliging ichki halovatingni yo'q etadigan illatdir. Uning haqiqiy muhabbat bilan mutlaqo aloqasi yo'q. Boshingga kelgan va kelayotgan hamma narsaning Rabbingdan ekanini bilsang va qisqa muddatda yomon bo'lgan har narsaning yaxshilikka aylanishiga ishonsang, qo'rquvlaring ham muzdek erib ketadi. Aldanib qolish, andishang ham shuning ichidadir. Yaqin insoningni ranjitmagan holda uni hurmat qilib, Rabbing ato etgan muhabbatdan risoladagidek bahra ol. Agar xiyonatga yo'liqsang, bu muhabbatingga loyiq bo'lmagan insonning hayotingdan chiqib ketishi uchun Allohdan kelgan bir ishoratdir. Agar baxtli munosabatlar qura olsang, bu senga berilgan mukofotdir. Har qanday inson albatta mukofotlanadi. Insonni xotirjam tutadigan, yaxshilikka intiladigan, hayotga ijobiy boqadigan, ijobiy o'ylaydigan qalb eng betakror mukofotdir. Insonni xotirjam tutadigan, yaxshilikka intiladigan, hayotga ijobiy boqadigan, ijobiy o'ylaydigan qalb eng betakror mukofotdir. Har qanday inson albatta mukofotlanadi. Azob chekmoq deyapsan, ammo haqiqiy azoblarni tilga ololmayapsan. Azob chekish nima o'zi desam, insoniy tuyg'ulardan so'z ochyapsan. Oshiq deyapsan, ma'shuqa deyapsan. Yo bedavo dardga duchor bo'ldingmi? Yoki sevgan insoning ko'z o'ngingda ochlikdan vafot etdimi? Eng go'zal g'amdan dard deya shikoyat qilyapsan. Go'zal g'amlarga chora yo'q. Bir qaraya, sog'ligi bilan sinalganlar hech qanday doridan davo topa olmayapti. Bir qaraya, Afrikada insonlar ochlikdan o'lyaptilar. Alloh davosiz dard bermasin ilohim. Ishq azobini tortish boshqa azoblarga qaraganda ancha rohatlidir. Mana shunday yoqimli dardning qadrini bilish kimlargadir dardi hol qilishdan ancha yaxshidir. Alloh davosiz dard bermasin ilohim. Ishq azobini tortish boshqa azoblarga qaraganda ancha rohatlidir. Kayfiyating yaxshi bo'lganda, kundalik hayoting ko'ngildagidek ketayotganda, hamma narsa o'z o'rnida bo'lib turganda duo qilasanmi yoki bir mo'jiza kutasanmi? Muammolarga duch kelmay turib, qarshingdan chiqqan to'siq oshib o'tib bo'lmaydigandek ko'rinmay turib, g'am va hasrat chidab bo'lmas darajaga yetmay turib, duo qilish yoki mo'jiza kutish xayolingga ham kelmaydi. Yaxshi kunlarda mo'jiza kutish mantiqsizlik deyotgandeksan xayolimda. Shunday ham bo'ladi do'stim, bo'ladi. Sen yaxshi kunlaringda duo ortidan duo qil. Yanada
holda darulomon kunlarni so'ra, shukur qil, hamd ayt, qo'lingdagi ne'matning qiymatini har on anglab yur. Agar aksi bo'lsa, baxting qadrini bilmasang, qadr qiymatsizligini unga his ettirsang, bir qush bo'lib uchadi ketadi. Sen bo'lsang og'zingni ochib qolaverasan. Yomon kun eshik qoqqanda, yaxshi onlarda eslamagan Rabbingni yodga olib qolasan. U zotga nido qilasan. Alloh kechirimli, ko'plab afv etuvchi zotdir. Har doim seni, meni, hammani eshitadi. Haq taoloning marhamati-yu karamiga shubha bo'lishi mumkin emas. Ammo sening bunga yuzing bormi? Senga bir ne'mat baxsh etgan paytda nimaga aynan menga deya hech so'rab ko'rdingmi? Boshingga tashvish tushganda nimaga aynan menga deyapsan? Yaxshisi, sen darulomon kunlaringda ham duo qilishdan to'xtama. Allohning xazinasi cheksizdir. Bundan ham yaxshi narsalarni so'ra. So'raki ko'proq ne'mat ato etsin. Rabbim qalbingdagi, xayolingdagi barcha narsani bilib turadi. Shunchaki o'zingdan ham eshitishni xohlaydi. Bu xuddi bir kishining yorining o'zini yaxshi ko'rishini bilib tursa ham, buni suyuklisining og'zidan ham eshitishni istaganga o'xshaydi. Shuning uchun muhabbating va istaklaringni duoingga ham jo qil. Duomni Alloh eshitmayapti deb shikoyat qilishga ham imkoning bor. Ammo unday qilma do'stim, uning qachon ijobat bo'lishini bilmaysan. O'zing uchun qattiq xohlayotgan narsang ko'zingga chiroyli ko'rinishi mumkin, balki uning oxiri xayrli bo'lmas. Ko'zing istagu, orzulardan, muhabbatdan ko'r bo'lgan bo'lishi mumkin, biroq so'ragan narsang amalga oshsa, ehtimol haqiqatdan ham ko'r bo'lib qolarsan. Allohning seni nimadan asrayotganini aslo bilolmaysan. Moida surasining 67-oyatida Alloh seni odamlardan saqlar deyiladi. Shuning uchun seni nimadan asraganini aslo bilolmaysan. Qilishing kerak bo'lgan eng muhim ish Rabbingga chin dildan ishonishdir. Hech qaysi narsa aytilganidek yomon, ko'ringanidek yaxshi emasdir. Haqiqat har doim har narsaning mohiyatida pinhondir. Xullas, haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonishdir. Bu tuzoqlarga diqqat qiling. To'g'ri yo'ldan chetlashgan holda yutib chiqishga urinsang, qo'lga kiritgan narsang olovga o'xshab qoladi. Oqibatda umr bo'yi o'zingni yonishga mahkum etishing mumkin. Qo'lga kiritganingdan anchayin ko'prog'ini xohlab, nafsingga erk bersang, boridan ham judo bo'lib qolishing mumkin. Ish deb ishga tobe insonga aylanib qolsang, hayot mohiyatini esdan chiqarasan. O'zingdan aqlli deb biladigan, udda biron bir do'stingning gapiga uchib, qo'lingdagi bor yo'g'ingni umuman tushunmaydigan qandaydir ishga tikadigan bo'lsang, ularning hammasidan ayrilib qolishing hech gap emas. Boshga tushganni ko'z ko'radi. Hayot eng yaxshi muallim deya ta'lim olishni rad etadigan bo'lsang, har yillik ta'limning 20 yillik hayotiy tajribaga teng ekanini esdan chiqarib, naq 19 yil ortda qolib ketishing mumkin. Hammadan shikoyat qilaverish o'rniga kamlarni butlaydigan bo'lishni tanlamasang, tanqid qilish o'rniga yechimlarni o'rtaga tashlamasang, zulmat ichra nur bo'lishni aslo uddalay olmaysan. Boshingdan o'tgan voqealardan dars olmaydigan bo'lsang, bir xil xatolarni takrorlayverib, o'zingni abgor qilishing aniq. Ota-onangdan rozilik olmay turib, turli ishlarga bosh qo'shadigan bo'lsang, Allohning ham rizosidan mahrum bo'lib qolishing hech gap emas. Agar inson qandaydir transport vositasi bo'lganida edi, uning yoqilg'isi motivatsiya bo'lardi. Har bir inson uchun qiyin bo'lgan ikkita narsa bor. Birinchisi, o'z qadrini o'ziga eslatib qo'yish. Ikkinchisi, o'z-o'ziga motivatsiya bera olish. Aslida, ularni bajarish ancha oson, ammo yuqoridagi ikki ishni kundalik tashvishlar ichida va turli o'y-xayollar ta'sirida esga olish insonga ancha og'irlik qiladi. Bu dunyoga Alloh seni ham, meni ham bekorga tushirgani yo'q. Eng muhimi, dunyo biz uchun bordir. Bu foniy dunyoda o'tkinchi narsalarni o'ylab g'am chekib, ularni miyamizda haddan ortiq aylantirib, shunchalar ko'p ko'ngilsizliklarga duch kelamizki, yolg'iz qolish qo'rquvi bilan hech ham xohlamagan ishlarni qilib qo'yishing mumkin. Hammaning ko'nglini topaman deya o'zingni qiynab qo'yadigan tashvishlar bilan yuzma-yuz bo'lishing ham hech gap emas.
Zora, mening ham qadrimni bilib qolishsa degan umidda hamma narsaga xo'p deya rozi bo'lib, nima xohlasalar bajo keltirishing ham mumkin. Boshqalar ko'ziga yaxshi ko'rinish uchun o'zingga maqbul bo'lmagan niqoblarni kiyib, uni roldek mohirona ijro etadigan shunchalar ko'p inson borki, ularni atrofingda uchratishing mumkin. Hatto sen u men ham bundaylardan bo'lib qolishimiz mumkin. Xudo asrasin. Aslida yaxshi niyat bilan qilingan mazkur tanlovlarning oxiri xayrli bo'lishi kerak deya o'ylayotgan bir paytda mutlaqo teskarisi bo'lganda men u uchun yoki ular uchun qilgan edim deya uni yoki ularni ayblaysan. Fidokorlik va jonkuyarlik mutlaqo boshqa tushunchalardir. Ular bir-biriga yaqindek tuyulsa-da, bir xil manzilga olib bormaydi. Fidokorlik o'z hisobingdan o'tagan badallaring va o'zing uchun emas, boshqalar uchun qilganlaringdir. Jonkuyarlikda esa qilingan ish chin ko'ngildan bajarilgani uchun, kim uchun, nima sababdan unga qo'l urganingni ahamiyati yo'q. U juda ham chiroyli hodisadir. Fidokorlik bir taraflama bo'lib, uning holdan toydiruvchilik xarakteri bor. Bunda qarshingdagi inson foyda ko'rib turgan holda sen zararga kirasan, ya'ni u yo'q narsaning ham berilishini talab etadigan, yo'q so'zini eshitishni xohlamaydigan tuyg'udir. Jonkuyarlik esa bir tomonlama bo'lsa-da zararsiz va insonga g'urur baxsh etuvchidir. Jonkuyarlik ko'rsatgan har ishingda oldi-berdi munosabati bo'ladi. Qancha berilsa, uning evaziga shuncha olinadi. Natijada kutilmagan tarafdan keluvchi baxt saodatga muyassar bo'linadi. Zotan jonkuyarlik bilan qilgan hech bir ishingdan biror narsa kutmaysan, chunki qancha bersang, shuncha qaytishini his etib turasan. Endi boshqalarga aytki, do'stim, atrofdagilar tarafidan maqtalish va mukofotlanish istagi insonni o'rinsiz fidokorliklar sari yetaklaydi. O'zingni qiynashini, ranjitishini bila turib, mazkur istaklaring bilan harakat qiladigan bo'lsang, insoniy munosabatlarda oqibat yomon tarafga qarab ketganda qilgan fidokorliklaringni sevgiga bog'lab, o'zingni foydalanilgan buyumdek his etasan va ishonchingni yer bilan bitta qilasan. Holbuki bunday fidokorliklar bilan harakat qilar ekansan, kelishi muqarrar bo'lgan oqibat albatta seni topadi. Unda o'z egasini kutib turgan ajoyib jumla bor. Buni qilmaganingda edi yoki senga men maslahat berdimmi buni? Biz insonlar tabiatimizga mos ravishda doim bir nimalarga kech qolganlik hissi bilan, har doim shoshilinch qaror qabul qilish tuyg'usi bilan kech qolgan nimamiz bor bo'lsa, doim bir erinchoqlik, ortga surish hissini boshdan kechiramiz. Ularning hammasi alohida tarzda pushaymonlik tuyg'usiga aylanadi. Sen, men, u, shu hammaning mayli bor bu tuyg'ularga, bu hislarga. Ammo barchamizga ma'lumki, shoshmoq shaytondandir. Uylanishni xohlayman, ammo yoshim katta bo'lib qoldi deb o'ylaysan. Mana shu kech qolish hissi ta'sirida yaxshi taniyman deb o'ylagan kishing bilan uylamay netmay oila qurasan. Bu yil topshirgan imtihoningdan o'zing istamagan yomon baho chiqdi deylik. Uning ta'sirida o'rtoqlaringga aslo yeta olmasligingni o'ylab, shoshqaloqlik bilan qaror qabul qilib, o'zing qiziqmagan biror yo'nalishni tanlab qo'yib, keyin pushaymon bo'lib o'qishni davom ettirishing mumkin. Holbuki u yo'nalish seni xohlamagan va yoqtirmagan ishingni qilishga majbur etadi. Tasavvur qil, 2 yil davomida bitta ishxonada ishlading va bir kasbning boshini tutib, nima qilsang ham uni yaxshi ko'rib, qiziqib bajara olmading. Shunday bo'lsa-da, rizqimni bundan boshqa qayerdan topaman deb umr bo'yi yoqtirmagan ishingni qilib yurishing mumkin. Deylik, til o'rganishni xohlading, keyin uni hobbiga aylantirmoqchi bo'lding. Ammo yoshing katta bo'lib qolganini o'ylab, fikringdan qaytding. Shu tariqa umr bo'yi seni baxtiyor qilishi mumkin bo'lgan kasbdan voz kechding. Hech nima uchun kech emas. Orzularing ortidan ketish uchun aslo kech bo'lgani yo'q. Yaxshisi qalbing bilan dardlash, e'tibor bergina,
oyog'ingdagi shippaklaring ham seni qanday ishonch bilan ko'tarib turibdi. Osongina yurishingni ta'minlayapti. Eng muhimi, Alloh o'z qo'liga bermaydigan narsasining orzusini qildirmas emish do'stim. Bu gapni umuman eshitmagan bo'lishing mumkin emas. Yoshi ulug' bir odam umr bo'yi shifokor bo'lishni orzu qiladi. Ammo juda ham erta uylangani va zimmasidagi mas'uliyat katta bo'lgani bois orzusini amalga oshira olmaydi. 64 yoshida naq 5 yil qattiq tayyorgarlik ko'rgan, imtihonlardan nihoyat yaxshi baho bilan o'tib, orzu qilgan tibbiyot fakultetiga kiradi va ismini qayd ettirib qo'yishga boradi. Qayd ettirish uchun navbatda turgan yoshlarning ko'pchiligi unga yo'l berib, ustoz deb murojaat qilishadi. Yoshi ulug' bir odam qayd etish xonasi oldida turibdi. Tabiiyki, uni ustozlardan deb o'ylaydilar-da. Navbat kutayotganda o'ziga g'alati qarayotgan bir talaba yoniga keladi va ustoz, bilib turibman, boshqasining nomidan hujjatlarini qayd ettirib qo'ymoqchisiz, deydi. Boshqasi uchun emas, o'zim uchun bu yerda turibman, deb javob beradi haligi kishi. Bu gapni eshitgan talaba hayron qoladi va tushunarli-ku, lekin kamida 60 yoshda bo'lsangiz kerak. O'yladimki, shu yoshda, deydi. Shu payt keksa odamdan 64 yosh degan javob bo'ladi. Buni eshitgan talaba ovozini biroz pasaytirib, meni noto'g'ri tushunishingizni xohlamayman-u, ammo tibbiyot fakultetini bitirayotganingizda eng kamida 70 yoshda bo'lasiz, deydi. Bu gapni eshitgan keksa kishining bergan javobi hammaga dars bo'lgulik edi. Orzum uchun harakat qilmay, bekor yurib ham bir kun o'sha 70 ga kiraman-da, bolam. Do'stim, nima bo'lganda ham hayot o'tib boraveradi. Yo u, yo bu shaklda. Sen umidsiz, istaksiz, tushkun bo'lgan payting tezlashadigan, o'zingni baxtli his etganingda sekinlashadigan vaqt afsuski mavjud emas. Bu hayotda biror niyating albatta bo'lishi kerak. Maqsad va vosita bir xil tushuncha emas. Ularni zinhor aralashtirib yuborma. Masalan, pul topish hech qachon maqsad bo'la olmaydi. U orzularingga yetish uchun shunchaki vosita xolos. Agar o'zingni yaxshi his etish uchun biror vositaga ehtiyojing bo'lsa, tezda mag'lub bo'lasan. Uddaburon va harakatchan kishilarning imkoniyati senga nisbatan juda ham katta emas. Ishon menga. Shunchaki ular maqsadlarini to'g'ri tanlaydilar, g'ayrat qiladilar, qiyinchiliklarga sabr etadilar. Eng asosiysi, nima bo'lganda ham aslo taslim bo'lmaydilar. Aslo. Taqdir g'ayratga oshiqdir. Mutlaqo esdan chiqarmaslik kerak bo'lgan maqol sanaladi. G'ayrat qil, shu bilan birga sabr qil. Sabrning tagi sariq oltin, do'stim, sariq oltin. Rulsiz kemaga shamol qanday ham yordam bersin? Qat'iy maqsading bo'lishi va qarorlaring ham sobit turishi kerak. Ya'ni voz kechib bo'lmaydigan qarorlar. Ammo qabul qilgan qarorlaring oqibati nima bo'lgan taqdirda ham ularga egalik qilishni bilishing lozim. Ya'ni muvaffaqiyatingga qanday ega chiqayotgan, buni men bajardim, men deya baqirayotgan bo'lsang, ishlaring yurishmay turganda ham xuddi shu ruhiyatni saqlab qola olishing kerak. Agar buni eplolsang, oqibati nima bo'lganda ham qilgan ishing shunchaki bir tajriba ekaniga o'zingni ishontira olasan. Ko'ngildagidek bo'lmagan natija seni katta marralarga yanada yaxshiroq tayyorlaydi. Yomon bir do'st, yaxshi do'stni ko'ra olishingni ta'minlaydi. Har bir muvaffaqiyatsizlik sening muvaffaqiyatni anglab yetishingga ko'makchi bo'ladi. O'zgarasan, vaqti bilan yiqilasan, qoqilasan, qayta o'rningdan turasan, ammo shu bahona omadsizliklarni boshqarishni o'rganasan. Maqsadingning va turgan pog'onangning qadrini bilishing lozim. Shuni unutmaki, qanchalik g'am, alam, dardu hasrat boshingdan o'tmasin, bularni boshidan o'tkazmagan inson bo'lmaydi. Yaxshi kunlar kelmay turib, Alloh yomon kunlarni ko'rsatadiki, ularning qadriga yetilsin. Xullas, haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonishdir. Ishlov berilmay turib, olmos bo'lmaganidek, dard chekmagan inson ham kamolga yetolmaydi. Konfutsiy. To'g'ri yo'lni topa olish uchun qiyshiq yo'ldan o'tishga majbursan. Chunki dard, alam
insonga yo'l ko'rsatadi. Yangiliklarga ochiq bo'lishni bilmoq kerak, do'stim. Agar aksini qilsang, o'sha egri yo'llarda qolib ketaverasan. Vaqt hammamizdan ham nimalarnidir o'g'irlab, o'zi bilan olib ketadi. Ularni aslo qaytara olmaymiz. Ammo har bir yangi on, yangi tuyg'ular va yangi hayot taqdim etadi bizga. Buni ko'ra bilish lozim. Yoshim o'tib qoldi desang, osongina taslim bo'lasan qo'yasan. O'zining har qanday yoshida ham sendan ko'ra ancha katta ishlarni uddalaganlar bor. Ular o'z vaqtida to'g'ri qaror qabul qilganlari uchun mehnatlari mukofotiga erishganlardir. Muammolar hammaning ham yo'lidan tez-tez chiqib turadi. Buni ko'p ham o'ylavermaslik kerak. Mazkur hodisani har doim yuz bergan va har doim yuz beradigan bir hayot qonuni desak ham bo'laveradi. Oldin ham ta'kidlab o'tganimdek, shuni unutmaki, biz insonlar doim qandaydir kech qolayotganlik hissini boshdan kechiramiz. Bularning hech qaysisi maqsadingdan voz kechishing uchun sabab bo'la olmaydi. Vaqt, vaqt Rabbimiz ato etgan eng katta ne'matlardan biridir. Uni bekorga sarflamaslik, har bir daqiqasini o'ylab ishlatish kerak. Chunki barcha sa'y-harakatlaring va tanlovlaring hayotingga ta'sir ko'rsatadi va qaror qabul qilgan o'sha oning aslo qaytmaydi. Senga, menga, hammaga baxsh etilgan birgina hayot mavjud. O'sha qaror qabul qilish chog'ida uni inkor qila olmaysan. Aynan mana shu yo'q deya olmaslik horg'inligi eng yomon horg'inlikdir. Bir qarorga kelish jarayonida boshqasi bilan o'zingni qiyoslab, boshqasiga bas qilib biror tanlovga qo'l ursang, uning oqibati yomon bo'lganda o'zing uchun bajarmagan bu ishing o'zingni shunchalar qadrsiz qilib ko'rsatadiki, chiqindiga tashlangandek sezasan o'zingni. Eng yanglish qaror ham beqarorlikdan yaxshi deydilar. Ha, bu to'g'ri gap, ammo bu jarayon boshqalarga bas qilish uchun emas. Axir bu o'z hayoting bo'lsa, boshqalarga taqlid qilishning nima keragi bor? Shuning uchun o'zingni zinhor qadrsiz deb o'ylama. O'ylab ko'rchi, o'zini qadrsiz deb his qilgan inson o'ziga motivatsiya bera olishi mumkinmi? Aslo bera olmaydi, do'stim. To'g'ri, koinotning chegarasi ko'rinmaydi, ammo sening dunyong chegaralangan va mazkur chegarani qabul qilgan qarorlaring bilan o'zing chizib olasan. Hammaning 5 xil sezgi organi bor. Shuning uchun barcha insonlar dunyoni bir xil usulda ko'radi, eshitadi, his qiladi, hidlaydi va totadi. Buning aksi o'laroq har kim turlicha fikrlaydi. Mavlono Jaloliddin Rumiyning bu mavzuda aytgan bir purma'no o'giti bor. Sen gulni o'yla, guliston bo'lasan. Gulning tikani seni qo'rqitmasin, chunki har go'zalning bir kamchiligi bor deydilar. Chunki go'zal kamchiligi bilan seviladi va buni bilish lozim. Bu go'zallikning yonida bu qisir nima o'zi deyish zarur va uni qo'rquv o'laroq ko'rmaslik darkor. To'g'ri, gulni siypalasang tikani botadi, biroq bu hol pushaymonlik keltirib chiqarmasligi kerak. Qo'rquv, g'am, alam va pushaymonliklar doriga o'xshaydi. Har bir dorining qo'llanilish muddati va miqdori bor. Agar bir dorini ehtiyojing bor paytda, o'z vaqtida va me'yorida qo'llasang, senga foydali bo'ladi. Ammo belgilangan miqdorga amal qilmasang, sog'ligingga zarar keltiradi. Yoki yaroqlilik muddati o'tib qolgan dorini bo'laveradi deb ichib yuborsang, undan foyda emas, ko'proq zarar topishing aniq. G'am, alamlar, qo'rquvlar va pushaymonliklar aslida har biri juda ham yaxshi tajribadir. Agar ularga endi boshimdan o'tkazmayman deya va'da berib, har birini birma-bir so'roq qilsang, senga barcha xislatlarini bir boshdan aytib beradilar. Qachonki o'zingga zarar berayotganini, erkinlik kengliklaringni chegaralab qo'yayotganini, dunyoqarashingni toraytirayotganini his qilsang, u holda undan voz kechish vaqti kelganini, yaroqlilik muddati o'tganini anglash lozim. Shuni unutmaki, chegaralarni o'zing chizasan, chunki bu sening hayoting. Agar tushingda 7-qavatdan pastga qulayotganingni ko'rib, qo'rqib ketsang, buning bor yo'g'i bir tush ekanini miyang senga eslatib, qo'rquvni kamaytirish maqsadida seni uyg'otish uchun tanangni majburlaydi va buni uddalaydi ham.
Haqiqiy hayotda esa mazkur qo'rquvlarni qulog'ingga o'zing pichirlaysan. O'tmishdagi muvaffaqiyatsizliklarni eslab, kelajakka tomon qadam tashlashni to'xtatib, hatto bir joyda aylanib qolganingni sezmaysan ham. Kelajagingni o'tmishing uchun sarflab yuborish ahmoqlikdir. Xullas, haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonishingdir. Hatto jonajon yerimiz ham o'z o'qi atrofida aylanadi. Shu nuqtai nazardan o'z tevaragida aylangan dunyoda yashayotganing yetmagandek, sen ham bir yerda aylanib qolsang, to'g'ri bo'lmaydi. Ha, to'g'ri, muvaffaqiyatsizlikka uchrading. Boshqalar kabi omadingni sinab ko'rding, ammo baribir o'xshamadi. Biroq shuni unutmaki, hech bir yuguruvchi sportchiga start nuqtasida gullar berilmaydi yoki kubok topshirilmaydi. Jamiki mukofotlar katta mehnatning natijasi o'laroq qarshingdan chiqadi. Bu jarayonda toliqasan, terlaysan, holdan to'yasan, qo'rqasan, yiqilasan, ammo o'rningdan qayta turasan. Nima bo'lgan taqdirda ham odimlashda, urinib ko'rishda davom etasan. Chunki g'alaba degani mag'lub bo'la qo'lga kiritiladi. Ko'z qorachig'ingdek asragan dardu g'amlaringni kattalashtirib, o'tib bo'lmas to'siq holida qarshingga o'rnatib, kelajakning noma'lum nuqtalari haqida befoyda bosh qotirib, bu bilan o'zingni qo'rqitib, yangi muammolar o'ylab topishni qo'y endi. Hammasi bir imtihon edi va o'tib ketdi. Doim imtihonda ekaningni anglashing kerak. To'g'ri, boshingdan og'ir kunlar o'tkazding. Biroq bu bilan butun hayotingni barbod qilishga haqqing yo'q. Yomon o'tgan bir kun butun hayot yomon o'tishini anglatmaydi. Yomon kun kir bo'lgan ko'zoynakka o'xshaydi. Sen bu ko'zoynakni tozalamay turib, ko'zingga taqasan va shunday holda foydalanib yuraversang ham dunyoni kirli holda ko'rasan. Ham ko'zlaringni kasallantirasan, boshingdan o'tmagan ishlarni boshdan kechirdim deb hisoblolmaysan. Salbiy tushunchalarni ijobiysiga almashtirish, quvvatingni negativdan pozitivga o'tkazish o'z qo'lingda. Shuning uchun doim erishaman deb yashashing zarur. Hatto ko'kka qo'l cho'zganda ham yaxshi duolar qilib, ijobat bo'lishiga ishonish lozim. Allohim, yolvoraman, bugun hech qanday ko'ngilsizlikka duch qilma deyish o'rniga, Allohim, bu kunim xayrli o'tsin deyish ancha yaxshi. Takrorlayman. Allohim, yolvoraman, bugun hech qanday ko'ngilsizlikka duch qilma deyish o'rniga, Allohim, bu kunim xayrli o'tsin deyish ancha yaxshi. Yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan, kelajakdan aslo qo'rqma. Hech narsa uchun kech bo'lgani yo'q. Shuni unutmaki, har kun yangi bir hayot demakdir. O'tmishda boshingdan o'tgan qancha muvaffaqiyatsizlik bo'lsa-da, hammasi sen uchun bir tajriba maktabi bo'ldi. Kelajagingni yaxshilaydigan va uni qaytadan sog'lom qilib bunyod etadigan tajriba. Eslamaysizlarmi? Yunus surasi 3-oyat. Aql yuritmaydilarmi? Yusuf surasi 109-oyat. Aql ishlatmaysizlarmi? Anbiyo surasi 10-oyat. Aql yuritmaysizlarmi? An'om surasi 32-oyat. Biroz suhbat vaqti. Ural. Menimcha hayot umuman chiroyli emas. Erdi. Bugun kayfiyating yomon bo'lishi mumkin, ammo bu bor yo'g'i ko'ngilsizroq o'tgan kun edi. Butun boshli yomon hayot emas. Ural. Ko'pdan beri men dunyoni shunday his qilyapman. Xo'sh, buni o'zgartirish uchun biror narsa qildingmi? Ural. Buni bajarishga xohishim yo'q axir. Dunyodagi jamiki insonlar o'ylashga arzimaydigan maxluqot, chunki ular nihoyatda nonko'r yaratiq. Erdi. O'z hayotingni faqatgina o'zing o'zgartira olasan. Ayniqsa, Rabbim minglab ne'matlar bilan to'ldirib qo'ygan insonni hayratdan yoqa ushlashga majbur qiladigan bu betakror dunyoda siqilib yashash musulmonga yarashmaydi, do'stim. Ko'rgan hamma narsasiga shunchaki qarab turadiganlar bu tasvir ostidagi ma'noni, harakat jarayonini va uning qonuniyatlarini angla olmaganlargina shunday gapiradilar. Aytchi menga, biror marta hayotdan zerikib ketdim deb qurib qolgan daraxt ko'rdingmi? Yoki dardu g'am qurshovida qolib sut bermay qo'ygan sigirnichi?
Insondan tashqari tabiatdagi hamma maxluqotlar o'z vazifasini kamchiliksiz bajaradi. Buning aksi o'laroq odam bolasi yon atrofdan mudom bir yangilik, mudom bir hayajon qidirgan. Ular shunchaki boqishning ko'rishidan katta farq qilishini anglashdan ojizdir. O'zini anglamagan, bilmagan, ammo hamma narsani boshqalardan kutadigan yaratiq faqatgina insonlardir. Holbuki hech kim senga yangi bir hayotni tutqazib qo'ymaydi. Takrorlayman. O'zini anglamagan, bilmagan, ammo hamma narsani boshqalardan kutadigan yaratiq faqatgina insonlardir. Holbuki hech kim senga yangi bir hayotni tutqazib qo'ymaydi. Hech kim seni har kuni bir xil darajada baxtli qila olmaydi. Hech kim doimiy ravishda yoningda tura olmaydi. Shunchaki o'zing bilan yaxshi chiqishsang, yolg'iz qolsang-da, buni ham bir ne'mat sifatida qabul qila boshlaysan. Qilgan xatolaringga qaramay o'zingni qadrlay boshlaysan. Eng muhimi, e'tiborni faqat Rabbingdan kutasan, baxtli bo'lasan. Vural. Hamma narsa o'z yo'lida ketib turganda barchasini barbod qilish uchun birgina noqobil kimsa kifoya qilar ekan. Erdi. Aslida unga niyatiga yetishga imkon bermasliging kerak. Buning uchun senga zarar berishga harakat qilishlarini yomonlik sifatida emas, Rabbing seni ruhlantirish uchun qarshingga chiqargan bir ne'mat o'laroq ko'rishing lozim. To'siqlarsiz yo'lning o'zi yo'q. Dunyo imtihon maydoni. Sabrimizni sinaydigan har bir hodisa aslida bizni yanada kuchli qiladi. Faqatgina unga to'g'ri tarafdan yondashishni bilishing kerak. Vural. Xo'sh, qanday yondashishim kerak ekan? Erdi. Buning uchun yomonlik zamiridagi yaxshilikni ko'ra olishga o'zingni o'rgatishing zarur. Boshqalarning nima degani bilan emas, ularning senga nima o'rgatganlari bilan shug'ullanasan. Alloh o'z qullarini qo'llaydi, kuzatib turadi va unga doimiy ravishda turli ishoratlar beradi. Bizlar u zotning cheksiz qudratini va ilmini anglashdan ojiz bo'lgan miyamiz bilan mazkur ishoratlarni ko'pincha to'g'ri tushuna olmaymiz. Oqibatda olg'a intilishga bo'lgan istagimiz susayib qolaveradi. Holbuki eshigimiz tagida kutib turgan ko'plab mo'jizalar, dard va musibatlarning ortidan keladi. Vural. Mo'jizalar deysanmi? Erdi. Gap shundaki, Rabbim bandasi bilan aloqaga chiqmoqchi bo'lsa, doim boshqa insonlarni, turli hodisalarni yoki sabablarni ishga soladi. Agar boshingga tushgan har bir narsaning u zotdan kelganini bilib, qiyinchiliklar abadiy davom etmasligiga ishongan holda uning adolatiga taslim bo'lsang, g'am tashvishlar tog'dek yelkangga minib olgan holda seni hayotdan sovita olmaydi. Shuncha angla olmayotgan, shuncha hal qila olmayotgan, sirini bila olmayotgan olamlar bor ekan. O'zingning torgina va ojizgina dunyongda siqilib yashash to'g'ri bo'ladi deysanmi? Sen Rabbim yaratgan ma'no ummonlarida birgina suv tomchisi ham emassan. Shunchalar kichkina, shunchalar ojiz bo'lsak-da, hayotga yaxshi ko'z bilan qarashni boshlaganimizda o'sha cheki ko'rinmaydigan dengizga ko'rk va haybat bag'ishlab turadigan ulkan to'lqinga aylanamiz. Ha do'stim, inson qiziq mavjudot. O'z kuchi qanchalik ekanini anglab yetish uchun turli musibatlarga ehtiyoj sezadi. Sabri sinalmay turib, murodiga yeta olmaydi. Alloh xabarini bergan katta bir qudrat uning ichida, ruhining qaysidir burchaklarida yashirinib yotadi. Shunday bo'lsa-da, o'z ichki olamiga sayohat qilishdan qo'rqadi. Buning aksi o'laroq, boshqalardan nimalardir kutgan, shirin so'zlarni, iltifotlarni, ruhiyatini ko'taradigan gaplarni eshitishni xohlaydi. Odamlar o'zidan ko'ra boshqalarga ishonishga moyil bo'ladi. Holbuki boshqalar bizga qisqa vaqtgagina motivatsiya berishi mumkin xolos. Bu uzoq mashaqqatli yo'lda risoladagidek kurash olib borib, baxtli bo'lishni xohlasang, o'zingga ishonishni, o'zingni ruhlantirishni o'rganishing zarur. Vural. Ammo qanday qilib? Erdi. Avvalo, o'zingga ato etilgan ne'matlarga shukr qilasan. Har bir yangi kunni bir xil sharoitda boshlash emas, balki bir xil ruhiy holatda yashash insonni zeriktiradi. Buning uchun o'zingni baxtiyor qiladigan sabablar topishing kerak. Bomdodga azon aytilganda uyg'onib namoz o'qib, Rabbingga duo qilish,
keyin esa yana ozroq mizg'ib olish, kuningni ko'tarinki ruhda o'tkazishga zamin yaratadi. Kechalari ilm o'rganish, yanada miriqib uxlashingni va o'rganganlaringni uyqungda pishitgan holda miyangning zararli bo'shliqdan qutulishini ta'minlaydi. Sevish qalbni yumshatadi. Agar turmush o'rtog'ingga ko'pdan beri xayrli kun tilamayotgan bo'lsang, buni qaytadan yo'lga qo'yishing uning ham kuni go'zal boshlanishiga zamin yaratadi. Shu tariqa yaqiningning yuzini kuldirish seni ham baxtiyor qiladi. Baxt, saodat insondan insonga ko'chib yuqadi. Ammo tushkunlikning ham yuqumli illat ekanini unutma. Vural: ha, tan olaman. Oxirgi paytlarda juda ham tanbal bo'lib ketdim. Erdi: harakatda barakat deb topib aytgan ota-bobolarimiz ruhingni asir etgan zanjirni parchalab tashlash uchun faqatgina harakatni boshlash kifoya. Xohlagan narsangni bir haftadan oshiq takrorlasang, uning odatga aylanish ehtimoli juda katta bo'ladi. Ko'ngildagidek mashg'ulotlar topib olish aslida o'ylaganimizdan ancha oson. Eng qiyini birinchi qadamni tashlab olish. Ba'zan o'zingga ishonish uchun biror ishni uddalay olishingni ko'rishing kerak. Ammo mehnat qilmay turib, nimani qancha vaqtda, qanday qilib bajara olishingni bilib olishning iloji yo'q. Bir joyda turib qolgan suv mikrob hosil qilishdan boshqa hech narsaga yaramaydi. Harakat qilishingga to'siq bo'layotgan tushunchalaringdan qutulgan holda hayot suvingning o'zanida oqishiga zamin hozirla. Vural: endi nima ham qo'limdan kelardi deysan? Erdi: Rabbim senga baxsh etgan o'shancha qobiliyating, sog'lom taning va hamon o'lchay olmagan kuching bor ekan. Bu haqida o'ylash uchun juda ham erta emasmi? O'rganishning, ko'rishning, eng muhimi sevishning yoshi, jinsi, irqi yo'qdir. Ko'rgan sari sevishda, sevgan sari harakat qilishda davom etasan. Inson bir joyda qo'l qovushtirib o'tirish uchun yaratilmagan do'stim. Bo'sh turgan kishining shayton bilan o'rtoqligi boshlanadi. Bekorchi kishi boshqalarni tanqid qilishdan va ularning hayotlarini taftish etishdan boshqasiga yaramaydi. Bekorchilik ham xuddi bir joyda turib qolgan suvdek zararli hol ola boshlaydi. Bekor o'tirgan kishi o'z qonida kezib yurgan va vasvasaga soladigan shaytonning ovozini aniq-tiniq eshitadi. Ammo sevgan, sevilgan, mehnat qilgan inson shaytondan va vasvasaga tushiradigan nafsi qutqusidan xalos bo'ladi. Quloqlari yaxshi narsalarni eshitadi-da, ko'zlari go'zalliklarni ko'radi. Qalbi sevishga moyil bo'ladi. Vural: gaplaring qanchalar ma'noli Erdi: sen yaxshi narsalarga loyiqsan. Faqatgina buni anglashing lozim. Zotan o'lim bir kuni shundoq ham eshik qoqadi. Ammo sen nima uchun allaqachon hayotdan umid uzganday tutyapsan o'zingni? Qiyomatda olamlarning Rabbisiga beradigan hisobingni esdan chiqarma. O'sha kun kelganda juda ham siqilib ketgan edim-da, deyolmaysan. Agar murodiga yetganlardan bo'lishni xohlasang, yashayotgan dunyongda o'zingdan nimalardir qoldirishing zarur. Takrorlayman, aziz kitobxonim, oltinga teng fikrlar. Sen yaxshi narsalarga loyiqsan. Faqatgina buni anglashing lozim. Zotan o'lim bir kuni shundoq ham eshik qoqadi. Ammo sen nima uchun allaqachon hayotdan umid uzganday tutyapsan o'zingni? Qiyomatda olamlarning Rabbisiga beradigan hisobingni esdan chiqarma. O'sha kun kelganda juda ham siqilib ketgan edim-da, deyolmaysan. Agar murodiga yetganlardan bo'lishni xohlasang, yashayotgan dunyongda o'zingdan nimalardir qoldirishing zarur. Har harakatingda, hatto harakatsizligingda ham nimalargadir sabab bo'layotganingni tushun endi. Yaxshilik ham, yomonlik ham bir-biriga zanjirdek bog'liq holda amalga oshiriladigan tadbirlarning natijasidir. Sen bir kishiga yaxshi gapirasan, u esa borib boshqa bir o'ksik qalbni shodon etadi. O'zingni, qo'lingdan keladigan ishlarni, erishgan natijalaringni kichik deb o'ylama. Shunchaki ojiz onging bilan hamma narsani tasavvur qila olmaysan. Yaxshilik zanjirining birinchi halqasini o'zingdan boshlashga nima deysan? Vural: menimcha Rabbim meni sevadi. Erdi: bundan ko'ngling to'q bo'ladiganchalik sevilishingni his etishing lozim. Insonning qalbida Allohga bo'lgan sevgi bor ekan, yaxshilik qilishdan boshqa narsani xayoliga keltirmaydi.
Qilgan har bir ezgu ishingning mukofoti vaqt o'tib o'zingga qaytishiga guvoh bo'lganingda Rabbiyning lutfu karamiga tan berasan. Siqilishga vaqting ham bo'lmaydi. Ma'nolar olamidagi pinhon sirlar hamda Rabbimning cheksiz xazinasida seni kutayotgan turli go'zalliklar bor ekan. Qo'llaringni osmonga ko'tarib duo qil va ularni so'ra. Shunda o'zing uchun xayrli bo'lgan har orzuyingning birma-bir ro'yobga chiqa boshlayotganiga guvoh bo'lasan. Ural, bu gapingga albatta amal qilaman. Erta, amal qil do'stim, amal qil. Hech narsa uchun kech qolganing yo'q. Har bir inson vaqti bilan tushkunlikka tushadi va har doim bir xil kechayotgan hayotidan zerika boshlaydi. Aynan mana shu hodisada katta hikmat bor. Chunki u bir narsalarni o'zgartirish kerakligiga ishora qiladi. Eng katta o'zgarishlar kishining o'z ichidan boshlanadiganlaridir. Shuning uchun o'z ichingga tushishni o'rgan. Nimani istayotganingni, nimani orzu qilayotganingni, nimani o'zgartirishni ko'proq istashingni angla. Bu savolga o'zingdan boshqasi javob bera olmaydi. Vural, Rabbim bilan so'zlashdan to'xtamayman do'stim. Erta. Haqiqiy odam bo'lish uchun avvalo Allohga itoatli qul bo'lish kerak. Ichingdagi bo'shliqni faqatgina Alloh sevgisi bilan to'ldira olasan. U zotning bandalarga juda ham mehribonligini bilgan holda uni yanada ko'proq sevgin. Rabbingning omonatlariga sohib chiq. Vazifangni mukammal bajarish uchun hamma imkoniyatga egasan. Asl missiyang dunyoni avvalo o'z dunyongni go'zallashtirishdir. Menga ishon, qolganini Alloh ortig'i bilan senga ato etadi. Hayotning eng qiyin paytlaridan ba'zi misollar. Kechikkan bir hayot, kechikkan bir maqsad, qabul etilgan chorasizlik, juda ham erta tushkunlikka tushib qolish, keksayib qolganda eshik qoqadigan pushaymonlik. Hech narsani paysalga solma. Shu paytgacha ortga surib kelding, ammo bu yog'iga bunday qilma. Hech bir muammoga ilojsiz deb qarama. Qani bo'l, shu paytgacha ilojsiz deb o'ylading, ammo endi bunday deb o'ylashdan voz kech. Agar yoshlik chog'laringdanoq tushkunlikka tushadigan bo'lsang, ketayotgan yo'lingni ham ko'ra olmay qolasan. Asli yo'qdu, o'zingsan. Qani, bo'l, yoq chirog'ingni. Nimaga kech qolgan bo'lsang, nimadan afsuslanayotgan bo'lsang ham, dastlabki qadamni qo'rqmasdan tashla. G'alaba uchun qancha kech bo'lsa-da, yoshing nechaga kirgan bo'lsa-da, hali nafas olyapsan, hamon yuraging urib turibdi, demak hali imkoniyating bor. Tanangda joning bor ekan, hech narsa uchun kech emas. O'zingga ishonib harakat qilar ekansan, zinhor kech bo'lmaydi ham. Bizlarga insoniylikni eslatadigan va ko'z buloqlarimizni ochib qo'yadigan bir qissadan hissa. Onamning faqat bir ko'zi ko'rar edi. Ya'ni ikkinchisining o'rni bor edi xolos. Ochig'i undan nafratlanardim. Chunki uning bu holini deb doim o'rtoqlarim orasida uyalib yurardim. Otam kichkinalik paytimda baxtsiz hodisa tufayli vafot etgani uchun ro'zg'or tashvishlari onamga qolgandi. Shu bois maktabda oshpazlik qilardi. Boshlang'ich sinfida o'qiyotganimda bir kuni onam meni ko'rgani keldi. O'shanda go'yo yer yorilmadi-yu, yerning tagiga kirib ketmadim. Bunga qanday jur'at qildi axir deya to'xtamay o'zimdan so'ragandim o'sha kezlarda. Uni ko'rib ko'rmaslikka oldim va nafrat bilan bir tikildim-u, maktabdan qochib qoldim. Ertasi kuni sinfxonada o'rtog'im menga onangning faqatgina bir ko'zi bor ekan, nima uchun bunday qo'rqinchli ahvolga tushib qolgan dedi va boshqalarga jo'r bo'lib kula boshladi. O'sha paytda yerning 7 qat tagiga tushib ketgandek bo'ldim va onamni umuman hayotimdan ketishini xohladim. Kechki payt uyga borganimda onamga meni boshqalar oldida kulgiga qo'ygandan ko'ra o'lganingiz yaxshi edi deya baqirdim. Bu odobsizligimga onam hech qanday e'tiroz bildirmadi. Onalik bir ko'zi bilan menga biroz mungli qarab turdi-ya, xonasiga kirib ketdi. Og'zimdan chiqqan gaplarni o'ylab ham o'tirmagan, jahl bilan tilimga nima kelsa valdirab tashlagan edim. Chunki qattiq achchiqlangandim. Uning tuyg'ulari, nimani o'ylayotgani bilan umuman ishim yo'q edi. Onam bilan bir uyda turishni ham xohlamasdim. Ammo uy uning nomida bo'lgani bois majburan turardim. Muvaffaqiyatlarga erishish uchun ko'p harakat qildim. Voyaga yetdim va o'zimni eplay oladigan darajaga yetganimda chet davlatga o'qishga ketdim.
Oradan biroz vaqt o'tib uylandim, yugurib kelib uy oldim, farzand ko'rdim. Qisqasi o'sha paytlarda hayotimdan juda mamnun edim. Onamni esimdan ham chiqarib yuborgandim. Kunlarning birida onam bizni ko'rgani keldi. Qancha yillardan beri meni ko'rmagan, uylanganim-u nabirali bo'lganidan ham bexabar edi. Eshikni o'zim ochdim. Bolalari bir ko'zli ayolni ko'rib avvaliga qo'rqib ketishdi, keyin esa kulib yuborishdi. Ularga bu buvingiz bo'ladi deya olmadim. Ichkariga kirishi bilan hol ahvol so'rash o'rniga unga uyimga kelib bolalarimni qo'rqitishga qanday haddingiz sig'di? Bu yerdan darhol chiqib keting, dedim. Bu o'shqirib berishimga onam siniq ovozda aybga buyurma, noto'g'ri manzilga kelib qoldim shekilli, dedi-yu chiqib ketdi. Oradan qancha yillar o'tdi. Onamni qidirmadim ham, surishtirmadim ham. Kunlarning birida telefon jiringladi. Onamning vafot etganini aytishdi. Bu xabarni eshitgach, bir onning o'zida xafa bo'lgandek ham, xursand bo'lgandek ham bo'ldim. Onam menga bir maktub yozib qoldirgan ekan. Bu haqida qo'ng'iroq qilib xabar qilgan kishi ortidan yana shularni qo'shib qo'ydi. Kelib onangizni dafn etishingiz kerak, chunki sizdan boshqa hech kim yo'q. Bor umidi sizdan edi. Turmush o'rtog'imga ish bilan bog'liq bir dunyo bahona to'qib, onamni dafn etishga ketdim. Borgach, maktubni qo'limga oldim va o'qiy boshladim. Ey suyukli o'g'lim, har zamon seni o'ylab yashadim. Uyingga borib bolalaringni qo'rqitganim uchun uzr so'rayman. Kelasan deya seni doim ko'zlarim to'rt bo'lib kutdim, ammo kelmading. Keyin bu maktubni yozdim senga. Seni katta qilayotganda bir ko'zim bilan doim uyatga qo'yganimdan ham afsusdaman. Bilasanmi bolajonim, kichkinaligingda otang bilan avtohalokatga uchrading. Oqibatda otang o'ldi. Sen esa bir ko'zingdan judo bo'lding. Onang sifatida bir ko'z bilan yashashingga rozi bo'la olmasdim. Otangdan qolgan tomorqani sotib, jarrohlik amaliyoti xarajatlariga sarfladim va o'sha o'rni chuqur bo'lib qolgan bir ko'zimni senga ko'chirib o'tkazdirdim. Jarrohlik amaliyoti juda ham muvaffaqiyatli o'tdi. Xuddi o'zingnikidek bo'lib ketdi. O'sha ko'chirilgan ko'z. Men ko'zimning chuquri bilan uyat manbaiga aylanib qolgan bo'lsam-da, endi sen ko'rayotganding. Bu menga kifoya edi. Onalik qalbi ekan. O'g'lim, senga hech qachon bir ko'zingni men berganman. Mening ko'zim bilan ko'ryapsan deya olmasdim. Sen o'zingni boshqalardan kam deb hisoblab yashaganingdan ko'ra, men shu dardni bo'ynimga olay dedim. Muvaffaqiyatlaringni ko'rib, sen bilan faxrlanish menga kifoya qildi. Nima bo'lganda ham sen mening o'g'limsan. Cheksiz mehrim bilan onang. Kecha kech qolgan bo'lishing mumkin, ammo bugun kech bo'lgani yo'q. Yaxshi ko'rgan kishilaringga ularni yaxshi ko'rishingni ayt va unutmaki, bittagina onang, bittagina otang bor xolos. Ularni xafa qilma, hatto yonlarida uf ham tortma. Yaqinlaringdan g'azablansang ham tilingni tiy. So'z shunday qurolki, insonni o'ldiradi, tiriklayin ko'madi. Insonlarga nima qilsang qil, ammo ular boshlariga ne kunlarni solganingni aslo unutmaydilar. Odamlarga yaxshi gaplar ayting. Baqara surasi 83-oyat. Sabr qiluvchilar, sodiqlar, doimiy toat qiluvchilar, nafaqa qiluvchilar va saharda istig'for aytuvchilardir. Oli Imron surasi 17-oyat. Agar gapirsangiz, qarindoshingiz bo'lsa ham adolat qiling. Anom surasi 152-oyat. Bas, ularga muloyim so'z aytgin. Isro surasi 28-oyat. Bandalarimga aytgin, ular eng go'zal bo'lgan narsani aytsinlar. Isro surasi 53-oyat. Bas, unga yumshoq so'z aytinglar. Toha surasi 44-oyat. Ular behuda narsalardan yuz o'giruvchilardir. Mo'minun surasi 3-oyat. Ey iymon keltirganlar, Allohga taqvo qilinglar va to'g'ri so'z so'zlanglar. Ahzob surasi 70-oyat. Toha surasining 46-oyatida u zot qo'rqmanglar. Albatta men sizlar bilanman, eshitaman va ko'raman dedi, deya marhamat qilinadi. Qo'rquvni yengishning yagona yo'li u bilan yuzlashishdir. Holbuki Alloh doim senga madad berib turar ekan, hech narsadan qo'rqishingga hojat yo'q. Aslida vaqt
dasturxonimizdagi eng muhim va eng ahamiyatli taomdir. Ammo biz och qolish qo'rquvi bilan har kuni o'zimizni yeb bitiramiz va buni o'zimiz sezmaymiz ham. O'tgan fursatni aslo ortga qaytarib bo'lmasligi achchiq haqiqat bo'lsa-da, o'tmish bilan o'ralashib qolgan paytlaringni hozir yuzingga solish bizni katta xatolarga yetaklaydi do'stim. O'tmishda boshingdan kechgan har bir og'ir kunni, har muvaffaqiyatsiz urinishni shunchaki tajriba sifatida ko'rmay, ularning ta'siri ostida yashaydigan bo'lsang, muammolarga to'la hayot girdobiga tushib qolasan. Tashlagan har qadamingda senga ergashib yuradigan dardu g'amlarni o'zingga battar yopishtirasan. O'tmishda boshingdan nima o'tgan bo'lishidan qat'iy nazar, ular hozirgi hayotingga rahna solayotgan va to'g'ri qaror qabul qilishiga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, haqiqatan ham muammo bor degani bu. Sen, men, u, bu, shu kim bo'lishining farqi yo'q. Har bir insonda turli shaklda va turfa ko'rinishda namoyon bo'lishga tayyor turgan sir-sinoatli tushunchalar bor. O'zingni qanchalar yetuk his qilsang-da, har doim nimangdir kamdek bo'lib yuradi. Mazkur kam narsang bolalikda boshingda o'tgan hodisalardan bosh olib, hayotingga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Buning aloqasi bormi yo'qmi deb ikkilanma. Sen sababini ko'ra olmayotgan, hatto xayolingga ham keltirmaydigan, ammo o'tmishing bilan bog'liq qusurlar hayotingga katta ta'sir ko'rsatmoqda. Bir qarorga kelishga qiynaladigan, mavzu nima bo'lishidan qat'iy nazar qaror qabul qilishdan qo'rqadigan, daryodek oqib ketadigan vaqt hukm surayotgan bu hayotda o'z qobig'iga o'ralib qolish yaxshi bo'lmagani uchun doimiy ravishda orqaga ketayotgan bir odam eng katta qo'rquvi qaror qabul qilish ekanini o'zi e'tirof etib, biror maslahatgo'y yaqinining oldiga borsa, bolalik kunlariga sayohat qiladi va 8 yoshli holi bilan yuzma-yuz keladi. To'g'ri, har bir kishining o'ziga xos sinovi bor, ammo u mutlaqo boshqa masala do'stim. Gap shundaki, so'z yuritayotgan kishimiz 8 yoshidagi o'sha bosqichdan ham o'tolmagan. U 8 yoshda oilasining doimiy janjal to'polonlariga guvoh bo'lgan. Ota-onasi uni yoniga chaqirib, "Biz ajrashaylikmi? Nima deysan, bolam?" deb so'rashgan. Bundan buyon ota-onasining umuman janjallashmasligini istagan 8 yoshli bola bilib bilmay "Ajrashinglar" deb javob bergan. Ammo ota-onasi aynan uning shunday degani bois ajrashmagan bo'lsa-da, bu pushaymonlik tushunchasini aslo miyasidan chiqarib tashlolmagan. Bir umr davom etadigan afsus nadomatlar qurshovida qolgan. Aynan pushaymonlik oqibatida yuzaga kelgan qaror qabul qilish qo'rquvi uning boshiga ko'plab yomon kunlarni solgan. Aslida ota-onaning o'z shaxsiy munosabatlariga va muammolariga bolalarni aralashtirmasligi juda ham muhimdir. Bolalar bilan munosabatlarining o'zaro munosabatlaridan farq qilishi tushunchasi o'zaro muammolariga norasida bolalarni aralashtirmasliklari juda ham muhimdir. Onasining ajrashishini xohlamagani va 8 yoshdagi o'g'lidan qat'iy ravishda ajrashishga haqqingiz yo'q degan javobni olishga ishongani uchun ham eriga shunday taklif berganini ham e'tibordan chetda qoldirmaylik. Ajrashgandan so'ng onasi eri bilan bog'liq jamiki muammolarini, urush janjallarini unutib, buning yagona sababi sifatida o'g'lining bergan o'sha javobini ko'ra boshlaydi. Buni doimiy ravishda namoyon etmasa-da, moddiy qiyinchilik ko'rganlarida yoki sobiq erini boshqa bir xotin bilan ko'rganida his etayotgan g'am-alamlariga o'g'lini aybdor qiladi. Ha, o'zi tanlagan bu hayotni go'yo majburan ixtiyor qilgandek o'g'lining bo'yniga yuklab, vijdon azobini yengillatishga urinsa ham befoyda. Qilishi kerak bo'lgan ish o'z tanlovi bilan yuzlashish va bolasining o'sha gapini ushlab olish o'rniga aybni o'zidan qidirishidir. U bolaning o'rniga o'zingni bir qo'yib ko'r do'stim. U bunchalik og'ir yuk ostida ezilmasdan qanday yashasin axir? Bu shunday salbiy ta'sirki, nasldan naslga o'tib yuradi.
onadan bolaga, bola voyaga yetib oila qurgandan so'ng esa xotini va farzandiga. Qo'rquvlaring bilan yuzlashish va muvaffaqiyatsizliklarga chek qo'yish uchun tinmay harakat qilish kerak. Qo'rquvlaringni esga ol. Eng katta qo'rquving nima o'zi? Hamma yog'i yopiq, biqiq muhitli joyga qamalib qolish, yolg'izlik, o'lim, tark etilmoq, zilzila, bedavo dardga chalinish, uylana olmaslik, farzand ko'rmay o'tish, xonavayron bo'lish, imtihonlardan yomon baho olish va boshqalar. Qo'rquving yuqorida sanab o'tganlarim sirasiga kirmasa ham, faqat o'zing va Alloh biladigan bu dushmaning mavjudligini tan ol. Seni qiynayotgan muammo nima bo'lsa-da, bundan ham yomoni bo'lishi mumkinligini o'yla. Ha, tafakkur qil bu haqida do'stim. Biror tashvishni o'ylashdan andisha qilish uni bartaraf eta olmaydi. Sen miyangga buni o'ylama deganing sari u senga nimani o'ylama deyapsan degan savol yuboradi. Oqibatda o'sha muammolar qayta oldingdan chiqaveradi. Miyangning mazkur ishlash tizimini o'zgartira olmaysan. Bekorga ovora bo'lma. Buning o'rniga haligi salbiy tushunchalar bilan yuzlashishga harakat qil. Deylik, eng qo'rqqan narsang yaqinlaringning seni tashlab ketishi bo'lsin. Buni o'ylasang, nafasing bo'g'ilib qolyapti, shundaymi? Yuragingni zirqiratyapti, kuydirib qovuryapti. Uni o'ylash ham shunchalar azob berayotgan bo'lsa, haqiqatdan ham unga duch kelsang, nima bo'lar ekan-a? O'ylagan har narsang haqiqatmi? Bu haqida ham yaxshilab tafakkur qilib ko'r. Masalan, 100 million dollarni o'yla, maylimi? Yoki qanot chiqarib osmonga uchishni xayolingga keltir. Yoki yanada haqiqatga yaqinrog'idan aytaylik, erta tongda o'rningdan tursang eshik ostonasida katta bir guldasta bo'lsin. Bular kichik mo'jizalardir, ammo ular haqiqatdan ancha yiroq. Shundaymi? Shunday. Ko'rib turganingdek xayolingga kelgan har narsa ham haqiqat bo'lavermaydi. Shu vajdan o'ylagan narsang har doim haqiqat bo'lib chiqadigandek harakat qila olmaysan. Holbuki, nimadan qattiq qo'rsang, uning hayotingda yuz berish ehtimoli ortadi. Chunki qo'rquv odamni ishontiradi. Yomon narsaga bo'lsa-da, keyin esa tashlaydigan qadamlaring ham shunga yarasha bo'ladi. Tark etilish qo'rquvi ta'sirida boshqalar bilan muomala qilishda ko'plab muammolarga duch kelasan. Oqibatda yoqtirgan kishingni ham haddan oshiq tergay boshlaysan. Usiz yasholmasligingni yaqqol namoyon qilib, hayotingni to'liq unga atagan kabi taassurot qoldirasan. Agar u biror narsaga rad javobini bersa, jig'ibiyron bo'lib, hamma yoqni boshingga ko'tarasan. Hatto yig'laysan ham. Sendan mustaqil tarzda bir ish qilishni xohlaganida, bu haqida xabar berishini emas, izn so'rashini kutasan. Ya'ni vaziyatni sen emas, qo'rquvlaring nazorat qila boshqaradi. Oqibatda esa munosabatlaring uziladi, ketadi. Masalan, har ishni qo'rquv bilan bajarayotganingni bir tasavvur qilib ko'r. Buning ikkita sababi bo'lishi mumkin. Yoki yurganing zamin ishonch bag'ishlolmayapti, yoki oyoqlaringga ishonmayapsan. Bunda zaminning ishonch berolmayotgani jumlasini yoqtirgan kishingning ishonch berolmayotgani deb tushun. Xo'sh, yoqtirgan kishing rostdan ham ishonib bo'lmaydigan insonni, yo'qsa bu sen o'tmishda boshdan kechirgan alamli tajribalarning salbiy natijasimi? Xo'sh, yoqtirgan kishing rostdan ham ishonib bo'lmaydigan insonmi? Yo'qsa bu sen o'tmishda boshdan kechirgan alamli tajribalarning salbiy natijasimi? Ya'ni u ishonchingni poymol etadigan biror noto'g'ri harakat qildimi yoki bir paytlar ko'rgan ko'rgiliklaring oqibatida yuzaga kelgan qo'rquvlaringning zaharli ta'siriga qurbon bo'ldimi? Nima bo'lgan taqdirda ham o'zing uchun o'zing javob berasan. Seni ko'tarib turgan yer qanchalar mustahkam, tekis ravon bo'lsa-da, zamin qancha betakror bo'lsa-da, agar oyoqlaringga ishonmasang, manzilingga yetib bora olmaysan. Yurmoq boshqa, raqsga tushmoq boshqadir.
Avvalo, o'z oyoqlaringga ishonishni o'rganishing kerak. O'tmishda boshingga nima tushgan bo'lsa bo'lsin, u bilan yuzlash va uni yo'q qil. Chunki sen o'zing uchun javob berasan, atrof muhit uchun emas. Qo'rquvlaring qarshisiga qo'rqmasdan chiqish yaxshi narsa. Insondagi yashash ishtiyoqini kuchaytiradi. Ammo ulardan qo'rqish barcha his-tuyg'ularingni kalamushdek kemiradi. Haqiqiy bo'lmagan narsalar haqida o'ylay qanday siqilmay yashash mumkin? Aslida, siqilish ham bir ne'mat. Chunki u juda ham muhim holat. Ko'rmagan narsalaringni senga ko'rsatadi. Siqilgan saring irodang toblanadi va yelkangni bosib turgan og'ir yuklardan qutulish uchun kuch bag'ishlaydi. O'zingni anglab yetsanggina o'zingga yordam bera olasan. Oilaviy hayotda boshingdan o'tgan ko'ngilsiz bir oningni esla. Masalan, sartarosh soching turmagini buzib qo'ygan yoki yoqtirgan libosingni olib berishmagan, yoxud yoqtirgan mashg'uloting bilan shug'ullanishingga to'sqinlik qilishgan. Bularning barchasi ichingda armon bo'lib qolgan bir muammoga aylangan bo'lishi mumkin. Hech kimning yoshligi mukammal darajada o'tmagan. Hammamizning bolaligimizga oid o'zimizni sevilmagan, keraksiz va qadrsiz his etgan paytlarimiz bor. Ya'ni, sen va mening boshimdan o'tgan voqealar jamiki bolalarning 95% hayotida ham yuz beradi. Endi bolalik paytlaringga qayt va onangni esla. O'zingga qilgan muomalasidek emas, qanday muomala qilishini xohlagan bo'lsang, o'shanday esla. Bu borada erkinsan. Birinchi bor etak-chechak qila boshlaganingda qo'llaringdan tutishini, boshqa biror narsani bajargan chog'ing chin dildan suyunishini, qarshingda turib quchoq ochib qani kel quchog'imga bolam deyishini va kulishini, uning quchog'iga kirgan payting his etganing onalikning xushbo'y hidini, seni qanchalar yaxshi ko'rishini va bunga munosib bo'lganingni esga ol. Ko'zlaringni yum va o'sha onlar haqida bir necha daqiqa tafakkur qil. Otangning tinim bilmay mehnat qilgani uchun senga vaqt ajrata olmaganini emas, uyga kelgan paytida cho'ntagidan shokolad chiqarganini o'yla. Ishxonasida ishlayotgan paytida telefon qilib ovozingni eshitishni xohlaganini o'yla. Har bir bola koshki endi otam ishlamasa-yu, doim yonimda bo'lsa deb orzu qiladi. Ammo afsuski buning iloji yo'q. Otalar oilasini boqish uchun mehnat qilishga mas'ul. Yaxshi narsalarni eslayotganda, ora-orada ota-onangning bu qo'lingdan kelmaydi deganlari ham hofizang qatlaridan chiqib kelishi mumkin. Bu ko'plab bolalar hayotida uchrab turadigan hodisa. O'sha gaplarni esingdan chiqarib yubor va ularni chin ko'ngildan avf et. Yaxshi narsalarni eslayotganda, ora-orada ota-onangning bu qo'lingdan kelmaydi deganlari ham xotirang qatlaridan chiqib kelishi mumkin. Bu ko'plab bolalar hayotida uchrab turadigan hodisa. O'sha gaplarni esingdan chiqarib yubor va ularni chin ko'ngildan avf et. Ular o'z vazifalarini yaxshi yoki yomon, ko'ngildagidek yoki hamin qadar holda bo'lsa-da bajardilar. Seni katta qildilar va eng himoyasiz, eng chorasiz, ojiz paytlaringda sen bilan birga edilar. Sen o'sha paytlarga go'dak eding. Tanlash imkoniyating yo'q edi. Qisqasi, boshingdan o'tgan har bir voqeaning o'ziga xos bir obyektiv sababi bor. Buni zinhor unutma. Bolaligingda na o'zingga qilingan nohaqliklarga javob bera olarding, na boshingga tushgan ishlarning to'g'ri-noto'g'riligini farqlay bilish qobiliyating bor edi. Ammo endi ulg'ayding, aqling rivojlandi. Ularning hammasi qo'lingdan keladi. Bu yog'iga oldingidek kichkina, himoyasiz bola emassan. Kechira olish salohiyatiga egasan. Qo'lingdan keladigan narsani tap tortmay qila olishga jasorating bor. Ichingdagi qo'rquvning o'tmishdan oziqlanayotgan tomirini topgan payting va o'ylashdan andisha qilmay qo'ygan chog'ing uni yengib o'tish tomon yana bir qadam tashlagan bo'lasan. Qo'rqqan narsang har daqiqada yuz berayotgani uchun emas, har soniyada miyangni parmalayotgani uchun qo'rqyapsan. Aybga buyurma-yu, bu achchiq haqiqat. Asl haqiqat esa hozir mavjud bo'lgan oningdir. Bo'lar bo'lmas xavotirli o'ylaring emas, ertaga yoki kecha emas, faqat va faqat
bugun qo'rquvlaring sabab o'tgan ishlarni o'ylab buguningni qo'ldan chiqaryapsan. Bugunidan judo bo'lgan ertasini mutlaqo ko'ngildagidek qarshilay olmaydi. Miyangni kemirayotgan zararkunanda maxluqni qo'yib yubor, ketsin xohlagan tarafiga. Senga azob bergandan ko'ra to'rt tomoni qibla bo'lgani 1000 marta yaxshi. Undan qolgan bo'shliqni esa sevgi bilan to'ldira olasan, do'stim. Bugun to'g'ri qaror qabul qilki, ertaga afsus chekma. Bugun jasur bo'lki, ertaga pushaymon bo'lma. Bugun to'g'ri va ko'ngildagidek yashaki, ertaga attang qilib qolma. Xullas, haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonmoqdir. Bir donishmand ko'l sohilida o'tirgan ekan. Kutilmaganda tilini osiltirib, ko'l tomon yugurib, keyin suv ichmasdan orqasiga qarab qochgan itni ko'ribdi. Donishmand uning harakatlarini diqqat bilan kuzatibdi. Yaxshilab qarasa, it juda ham chanqagan, ammo ko'l bo'yiga kelganida suvda o'z aksini ko'rib qochayotgan ekan. Shuning uchun ham ko'l bo'yiga chanqab kelib, suv ichmay dumini qisib qochib ketayotgan ekan. Donishmand kuzatib turgan bu it bir necha bor shunday qochishlardan so'ng oxiri chanqoq azobidanmi, xullas kutilmaganda o'zini ko'lga otibdi va buning natijasida suvdagi aksi yo'qolgach, qonib suv ichibdi. Buni ko'rgan donishmand hayron qolibdi. Donishmand o'sha paytda shunday xulosaga kelibdi. Insonning orzularini ro'yobga chiqarish yo'lidagi to'siq ko'pincha o'zidan boshqasi emas. Agar u o'zini yengib o'ta olsa, niyatiga albatta yetadi. Donishmand yana biroz fikr yuritib o'z xulosasiga quyidagilarni ham ilova qilibdi. Inson qancha donishmand bo'lib yetishsa, hatto oddiy itdan ham o'rganadiganlari bor. Qafasda uzoq vaqt saqlangan qushlarni tashqariga chiqarib yuborish uchun qafas eshigi ochilsa, ularning ko'plari joyidan jilmaganiga guvoh bo'lish mumkin. Xuddi shunday seni asir etgan tushunchaga tegishli qafas eshigi ochiq bo'lsa-da, uning ichida qancha uzoq qolganing sari ozod bo'lishing shuncha qiyinlashib boraveradi. Qanotlaringdan mador ketadi, uchish qobiliyating borligi ham esingdan chiqadi. Mushaklaring zaiflashib, umidsizlikka tusha boshlaysan. Ozodlikni cheklab turgan narsa bartaraf etilib, qushlarning uchib ketishi kutilayotgan bir paytda ular nima uchun qafasdan chiqolmaydilar deysan. Gap shundaki, ularning qafasga tushgandagi birinchi va undan keyingi urinishlari muvaffaqiyatsiz yakunlangan. Tutqunlikda qanchalar uzoq o'tirganlari sari umidlari ham uzila borib, ozodlik degan tuyg'uni unutib yuborganlar. Odatlanib qolingan umidsizliklarning eng yomoni bo'lib, undan qutulish juda ham oson. Biroq buni tushunib yetish nihoyatda mushkuldir. Moslashib qolgan tutqunlik chog'laringda qo'lingni siqib turgan kishanlar singan taqdirda ham sen ozodlik degan tushunchani esdan chiqargan bo'lasan. Buning kasridan oldinga bir qadam ham tashlay olmaysan. Ammo aslida o'sha birinchi qadamni tashlay olishing hammasini qaytadan boshlashingga zamin yaratadi. Bir qarashda ahamiyatsizlik ko'rinadigan hech qanday foyda bermaydi deb o'ylaganing o'sha ilk qadam seni qafasdan qutqarishi mumkin. Boshingga tushgan mushkul nima bo'lishidan qat'iy nazar o'tib ketadi. Sen shunchaki tutqunlikni rad etib, haligi birinchi odamni tanlashga urinib ko'r. Boshingdan o'tgan barcha musibatlar sen uchun bir tajriba maktabi. Bu muammoga duch kelgan ilk onlaringda u go'yo ko'zingning yonginasida turgan chumolidek katta va qo'rqinchli bo'lib ko'rinayotgandi. Oradan vaqt o'tgan sari sen undan uzoqlashganing sari u ham kichrayib bordi, chunki sen undan qanday masofada turish kerakligini bilib olding. Hozir boshingga tushgan g'urbatlar uchun ham xuddi shu formula amal qiladi. G'amlar qo'rquvlar esa zanjirband etuvchi po'lat kishanlarga aylanadi. Angla, o'zingga savol ber. Hatto eng katta azoblarga duchor bo'l, ammo ularning boshingga chiqib olishiga izn berma. Chorasizlik shunchaki odatlanib qolingan bir muammo ekanini angla va shuni unutmaki, o'zingni sinab ko'rmay turib, nimalarga qodirligingni anglab yeta olmaysan. Kutilgan ilk qadamni tashla, sinab ko'r. Xususan, sabr qilgan har qiyinchiliging hayotingning turli jabhalariga ta'sir ko'rsatadi. Buni boshdan kechirish, mo'jizalarga quchoq ochish demakdir. Oldingdagi to'siqlarni oshib o'tganingda qo'rquvlaring ham o'z-o'zidan yo'qoladi. Kimningdir qilgan zulmi, alamini boshqalardan olishga haqqing yo'q.
Xo'sh, tuyaqushdek boshingni qumga tiqib yashashni xohlaysanmi yoki orzularingga erishishnimi? Bu savolga faqat o'zing javob bera olasan. Yo haydovchi bo'l, yoki mashinadan tushib yayov ket. Avtomobil ruli qo'rquvga taslim qilinmaydi. Yoki yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun shunday dey: oyog'ing mudom tormozni bosib tursa, uloving aslo olg'a siljiy olmaydi. Qo'lingdan hech ish kelmagandan keyin hech narsa qila olmaganingni tan olish, keyin esa birgina so'zning ortiga yashirinish, o'shanda boshqa ilojim yo'q edi deb o'zingni himoya qilish va osoniga qarab yugurish to'g'ri qaror emas. Chunki asl chorasizlik oradan bir muddat o'tib o'z-o'zingga qo'limdan kelgancha harakat qildimmi yo'qmi o'shanda deb savol berishdir. Ya'ni o'zingni ayblab bir umr afsuslanib o'tmoqdir. Chorasizlik. Chorasizlik Allohdan kelgan eng go'zal ishoratdir. U duo qilish vaqti yetganini ko'rsatadi. Jaloliddin Rumiy. Biroz suhbat vaqti. Oysha. Undan juda ham jahlim chiqyapti. Menga ko'rsatgan kunlarini nima qilsam ham unuta olmayapman. Zahro. Aloqani uzganingizga qancha bo'ldi? Oysha. Bugun ro'ppa rosa 5 oy bo'ldi. Zahro. Bu juda ham uzoq muddat. Oysha. Yagona istagim uning jazosini tortayotganini ko'rish. Zahro. Demak nohaqlikka uchradim deb o'ylayapsan, shundaymi? Oysha. Ha, menga nohaqlik qildi. U uchun shuncha fidokorlik ko'rsatganimga qaramay menga xiyonat qildi. Ustiga ustak qayerdagi bir xotinga elakishgan holda. Zahro. Ayol sen haqingda bilarmidi? Oysha. Menimcha yo'q. Biroq bu narsa u xotinning buzuqligi haqiqatini o'zgartira olmaydi. Zahro. Alloh yaratgan qanday maxluqot bo'lishidan qat'iy nazar, u haqida bunday xunuk gapirishing to'g'ri emas. Ham senga vafo qilish kerak bo'lgan kishi u xotin emas, balki suyganing edi. Oysha. Ammo men undan ancha chiroyliman. Zahro. O'zingni o'sha xotin bilan taqqoslashni bas qilishing kerak. Oysha. Nima uchun axir? Zahro. U xotinni suyuq oyoq deyapsan. Ammo bu ham ko'nglingni xotirjam qilmayapti. O'zingda bo'lmagan, biroq unda bo'lgan narsalar haqida o'ylab, o'zingni yeb bitiryapsan. Chunki baxtingni tortib olgani uchun uning o'zingdan har taraflama ustun ekanini o'ylayapsan. Bu seni umuman boshqa insonga aylantirib qo'yadi va aslo baxt saodatga erisha olmaysan. Oysha. Yo'q, bu hayot arzon bo'lib ham ko'rish kerak. Shundagina qadring qay darajadaligi bilinadi. Zahro. Qadring sobiq sevgilingning xayolida ham yo'q. Oysha. Bu bilan nima demoqchisan? Xiyonatga uchraylik-u, hech narsa bo'lmagandek o'ynab kulib yuraveraylikmi? Albatta, o'z qadrimni bilaman. Aslida meni qo'ldan chiqargani uchun afsuslanadigan u. Zahro. Uning g'am chekishini kutaversang, o'zingning hayoting ikkinchi darajaga tushib qoladi. Undan ko'ra hammasini Allohga havola qil-da qo'y. Oysha. Qanday qilib axir? Zahro. Hamma narsani ko'rib bilib turgan Rabbing sen uchun xayrli bo'lmagan kishini hayotingdan shu shaklda olib tashladi. Oysha. Alloh meni sevadimi seningcha? Unda nima uchun shunchalar g'am chekishimga jim qarab turibdi? Uni nima uchun bunday og'ir yo'l bilan hayotimdan olib tashlayapti? Bundan ko'ra yaxshiroq usullar yo'qmidi? Buning uchun xiyonatga uchrashim shartmidi? Zahro. Alloh bizni yaratib, dunyoga shundaygina qarovsiz tashlab qo'ygani yo'q, dugonajon. U bizni himoya qiluvchi, har bir holimizdan xabardor zotdir. Agar senga biroz dard bergan bo'lsa, amin bo'lki, buni boshdan kechirishing kerak ekan. Bu sinov vositasida aslida senga bir narsani o'rgatdi. Oysha. Lekin men juda ham qattiq g'am chekyapman. Zahro. Har ishda bir hikmat bor. Bu kunlar seni kuchli qilib, o'zingni Robbingga topshirishni o'rgatadi. Natijada oxiri g'alaba qilgan sen bo'lasan. Aytayotganlarimning mag'zini chaq. Nima uchun bu ko'rgiliklar boshimga tushdi deyish o'rniga ulardan qanday xulosa chiqarishim mumkin deb savol ber o'zingga. Oysha. Axir bulardan qanday ibrat olish mumkin? Zahro. Baxtli kunlarga guvoh bo'lib yoki betakror ne'matlarga egalik qilib turib, Alloh meni sevmaydi deb o'ylaysanmi? Albatta, bunday deb o'ylash ahmoqlikdan boshqa narsa emasdir. Ammo boshingga yaxshi kunni ham, yomon kunni ham solgan Rabbing yo'lingni to'sib qo'yayotgani yo'q, aksincha ochyapti. O'rganishingni, ibrat olishingni, shukr qilishingni xohlayapti.
Hayot bir sinov ekanini unutma. Aslida qiyinchiliklarni qanday yengib o'tishingga, qanchalar yaxshi inson bo'la olishingga e'tibor beriladi. Agar duch kelgan har sinovingda yig'lab isyon qiladigan bo'lsang, yanada yaxshi bir hayotga erishish istaging shamolga sovuriladi. Sen yolg'iz emassan. Rabbing ne'mat berish uchun biror sababga qo'l urishingni kutmoqda. U zotning xazinasi cheksiz ekanini unutma. O'zingni bu dunyoda ortiqcha his etishdan voz kech va harakat qil. Oysha, uning ham mendek azob chekishini, qiynalishini xohlayman. Zahro, albatta, u ham jazosini oladi. Rabbimning adolatiga zarracha ham shubha qilma. Bu adolat sen istagan vaqtda bo'lmasligi mumkin. Biroq birorta ham yomonlik jazosiz qolmaydi. Birovlarga qilgan yomonliging o'zingga qaytmay turib jon bermaysan. Sen shunchaki hammasini Xudoga sol va yomon gaplar aytishidan tiyil. Sen tiz cho'ktirgan har qanday qiyinchilik qarshisida Shamsi Tabriziyning quyidagi so'zlarini esla. Senga kechirib bo'lmaydigan darajada katta yomonlik qilgan kimsaga aqling bovar qilmaydigan shaklda jazo berishni xohlayotgan bo'lsang, uni butun qalbing bilan avf et. Shundagina hamma narsa yozib qo'yilgan ilohiy qadar uning masalasi bilan eng maqbul tarzda shug'ullana boshlaydi. Shams Tabriziyning quyidagi so'zlarini esla. Senga kechirib bo'lmaydigan darajada katta yomonlik qilgan kimsaga aqling bovar qilmaydigan shaklda jazo berishni xohlayotgan bo'lsang, uni butun qalbing bilan avf et. Shundagina hamma narsa yozib qo'yilgan ilohiy qadar uning masalasi bilan eng maqbul tarzda shug'ullana boshlaydi. Oysha, hali uni chekkan oqlarim tutadi. Zahro, xayolingdan o'tadigan har bir fikrni va senga qilingan har qanday yomonlikni nozik nuqtalargacha bilib turgan Rabbing bo'la turib, u zot yaratgan bir bandaning sha'niga menga zarar berdi deya yomon so'zlar aytma. Oq chekish uchun sobiq sevgilingning boshiga tushadigan balolarni sanab o'tirish shart emas. Shuni unutmaki, hamma narsa nomai amallarda yozib borilmoqda. Dard dastidan nafas ololmay turgan bir paytda chuqur xo'rsinganing ham oq bo'lib Rabbingga yetib boradi. Seni u zot yaratgan. Alloh o'z yaratig'iga qilingan yomonlikni javobsiz qoldiradimi seningcha? Shubhasiz, u mutlaq adolat sohibidir. Yaratgan maxluqotlar orasidagi muvozanatni ham o'zi topadi va toptiradi. Zahro, buni qayerdan bilasan? Oysha, ijtimoiy tarmoqqa qo'ygan narsalardan. Meni qattiq xafa qildi. Bu ham yetmagandek o'sha xotin bilan o'tayotgan baxtli kunlarini hammaga ko'z-ko'z qilyapti. Zahro, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirilgan hamma narsa ham haqiqiy emasligini kamida menchalik bilasan. Uni kuzatib borishni bas qil endi. Oysha, aytmasang ham uning barcha ijtimoiy tarmoq sahifalarini o'chirib tashladim. Zahro, men uni miyangdan chiqarib tashlash haqida gapiryapman. U to'g'risida o'ylashni bas qil. Nima qilyapti? Yonidagi xotin bilan qayerlarga boryapti? Yuzidagi kulgisi haqiqiymi yoki sening yoningda bo'lgan paytlari ham shunday tabassum qilarmidi? Bularning hammasini bir chetga surib qo'y endi. Allohdan kelgan hech narsa hikmatsiz emasligini angla. Bu odam senga mos emasdi va bu yog'iga hayotingdan chiqib ketishi kerak edi. Haligi xotinni esa bunga sabab qildi. Oysha, borgan sari hamma ishim teskari ketyapti. Zahro, yo'q, bu shunchaki bir sinov va sen bundan eson-omon o'tib olasan. Yanada go'zal, yanada yaxshi, hatto tasavvuringga ham sig'maydigan baxtli hayot kutyapti seni. Oysha, bunga aminmisan? Zahro, kelajakni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi, ammo senga kun bermayotgan dardlarni yengib o'ta olsang, ko'zingni qamashtiradigan baxt ham keladi ortidan. Isyon qilma. Qalbingning ma'lum bir xususiyatlari mavjud. Uning ichida yo sevgi bo'ladi, yo nafrat. Ammo sevgi va nafrat bir joyda mavjud bo'la olmaydi. Agar sobiq sevgilingdan nafratlanishda davom etsang, bir muddat o'tib qalbingda sevgi qolmasligi sabab umuman ayb hisoblanmaydigan narsalardan ham nafratlana boshlaysan. Insonlardan, hayvonlardan, hatto daraxtlardan nafratlanish uchun o'zingga yomonlik qilishlarini ham kutib o'tirmaydigan bo'lib qolasan. Hatto Rabbing joriy qilib qo'ygan nizomga shubha bilan qarab, Alloh seni tashlab qo'yganiga ham ishona boshlaysan. Hammani sevishga intil. Cheksiz okean ichida mitti bir suv tomchisichalik joy egallaymiz xolos bu dunyoda. Ammo sevgi to'la yurak o'z ichiga dunyolarni sig'dira oladi.
Oysha: lekin uni kechirib yuborsam boshqa qarg'a olmayman va qilg'iliklarining barchasi jazosiz qolib ketadi. Zahro: sen unutsang ham Rabbing unutadi deysanmi? Hammasini Allohga havola etasan, biroq buni haqiqatdan ham bajarasan. Natijada ichingni to'ldirgan rohatlanish hissi bilan nafratingning asta-sekin yo'qolib borayotganiga guvoh bo'lasan. Sobiq sevgiling har jabhada jazosini oladi, lekin bu qanday yuz berishini sen belgila olmaysan. Chunki barchamizning taqdirimiz bir zotning qo'lida va uning qanday bo'lishiga aralasha olmaysan. Yaxshisi, bularni o'z sohibiga havola qilganing ma'qul. Sen rejalashtirgan falokat ssenariylari o'rniga hamma narsani biluvchi va ko'rib turuvchi Rabbingning jamiki taqdirlar ustida turuvchi rejalari borligini unutma. Oysha: mendan eng muhim narsani o'g'irladi. O'zimga bo'lgan ishonchim yer bilan yakson bo'ldi. Bu yog'iga ehtiyot bo'lib harakat qilaman, ammo qarshimga chiqqan hech bir erkakka ishonmayman. Zahro: eng maqbuli sen Rabbingga taslim bo'l. Boshimga tushgan har bir ish men uchun xayrli ekanini bilganim uchun sabr qilyapman degin. Agar Alloh sendan biror narsani olib qo'ygan bo'lsa, amin bo'lki, yanada yaxshirog'ini berish uchun rahmat eshiklarini lang ochib yuborgan. Xuddi mana shu onda duo qil. Senga xiyonat qilganlarni qarg'ish o'rniga o'zing uchun yaxshi niyat qilib, xayrli ne'matlarni so'ra. Robbing bilan gaplash. U zotni qanchalar sevishingni va ishonishingni izhor et. Alloh qarshingga yanada battarini chiqarmaydi. Shunchaki u sen uchun ziyon keltiradigan kishini tuzoq qildi. Seni bir bor aldashdi. To'g'ri, ammo aldangan faqat sen emassan. Dunyoda har kuni qanchalab odam xiyonatga duchor bo'ladi. Ya'ni har kuni qanchalab odam xiyonatga duchor bo'ladi. Ya'ni jabr ko'rgan faqat Oysha emas. Yaxshi fikrlar bilan yashab, Robbingning qadariga taslim bo'lsang, boshingdan o'tganlardan to'g'ri xulosa chiqara olsang, qaytib bunday kunlar boshingga tushmaydi. Ammo Allohning adolatiga shubha qiladigan bo'lsang, bu ham yetmagandek qarg'ishlaring bilan adolat o'rnatishga intilsang, qalbing nafratga to'lib yana xiyonatga duch kelaverasan. Oysha: ammo uni kechiradigan bo'lsam bergan azoblariga javob berolmagan bo'laman. Agar yana menga qaytishni xohlasa, kechirib yuborganim sabab uning yolg'onlariga qaytadan aldanib, qo'lidan tutib ketmaymanmi? Zahro: uni kechir, ammo boshingga solgan kunlarini, qanday odam ekanini yodingda tut. Maqsad tomon tashlangan har bir muvaffaqiyatsiz qadaming sen uchun tajriba maktabi bo'ladi. Ushbu tajribalardan foydalana olmasang, hayot darsidan hech narsa o'rgana olmayotgan bo'lasan. Oysha: xo'sh, uni qanday qilib kechira olaman? Zahro: Rabbingga ishongan holda, sening hisob-kitobingni sen uchun qilib turgan bir qalam borligini unutma. Chunki boshingga tushganlarga isyon etmaslik vazifangdir. U zot senga baxsh etgan eng buyuk ne'mat yashamoqdir. Hech o'lmaydigandek bu dunyo tashvishlariga, ertaga o'lib qoladigandek oxirat hayotiga tayyorlanishimiz kerak. Dunyoda katta-katta dardlar va tuzatilishi kerak bo'lgan nohaqliklar bor. Hech o'lmaydigandek bu dunyo tashvishlariga, ertaga o'lib qoladigandek oxirat hayotiga tayyorlanishimiz kerak. Dunyoda katta-katta dardlar va tuzatilishi kerak bo'lgan nohaqliklar bor. Sen ham biror muhtoj kishiga yordam berishga intil. Mittigina mushukchani parvarish qil. Endigina kelgan holga suv qo'y. Kitob ololmayotgan bolalarga kitob hadya qil. Sevgi o'zingdan boshqaga nimadir bera olmoqdir. Xolis Alloh uchun qilgan mazkur kichik yaxshiliklaring qalbingni muhabbatga to'ldiradi. Shunda nafrating ham yo'q bo'lganini sezasan. Sobiq sevgilingga bo'lgangina qudrating ham shu tarzda qalbingdan chiqib ketadi. Oysha: ammo nima uchun aynan men? Nega xiyonatga uchragan boshqa bir kishi emas, aynan men bo'ldim xiyonatga uchragan? Zahro: omading kelganda, muvaffaqiyatlarga erishganda ham shu savolni berasanmi? Agar yaxshi kunlaringda ham nimaga aynan men deb isyon qilganingda, balki sen haqsan degan bo'larmidim?
abadiy lazzat va baxt yo'q dugonajon. Afsuski biz insonlar me'yorni bilolmaydigan yaratiqlarmiz. Rabbimiz ham aynan mana shu nuqtada bizni imtihonga soladi. Dastavval faqatgina ulovimiz bo'lsin deb harakat qilamiz. Unga erishgach, qo'shimcha sifatida uy ham istaymiz, uyni ham quramiz nihoyat. Biroq biroz fursat o'tib, uy ham kamlik qilib qoladi. Boshqalarda yanada hashamatlilar bo'la turib, ular yanada baxtli hayot kechirayotgan bir paytda biz nima uchun bundayrog'iga sabr qilib yashaylik axir? Ko'proq narsaga ega bo'lgan sari baxtsizlashib borayotganimizni sezmaymiz ham. Agar qo'limizda bor narsalarning qadriga yetsak, ko'zimiz yuqorida emas, o'zimizda bo'lsa, zotan baxtli bo'lamiz. Baxt saodat boylikka, to'kin sochin hayotga yoki hamma narsaga egalik qilishga bog'liq emas. Buning aksi o'laroq, mol dunyo ortgan sari insonning nafsi ham hakalak otib boraveradi. O'zingga ato etilgan ne'matlar haqida tafakkur qil. Boshingdan o'tgan yaxshi kunlarni, seni yaxshi ko'radigan insonlarni, hali ham nihoya topmagan yaxshilikni xotirla. Isyon etib turli savollar bergandan ko'ra, shukr qilib oldinga intilishing kerak. Oysha: unga nisbatan faqat yaxshi munosabatda bo'lgan edimda, hatto keragidan ortiq. Zahro: endi o'sha yaxshi munosabatni o'zingga nisbatan ishlatishing lozim. Shuni unutmaki, hayot yetib boriladigan bir bekat emas, balki uzoq yo'lchilik jarayonidir va unda turli o'zgarishlar bo'lib turishi tabiiy hol. Alloh har kimni yaxshilikka va go'zallikka yo'naltirish uchun ishoralar beradi. Sen bu safar o'zingga qilingan ishorani o'qishni uddalading. Oysha: aslida boshimizga tushgan qiyinchiliklarning hammasi ishoralar majmuasidir. Zahro: bo'lmasanchi? Albatta-da. Taqdiringni o'zgartiradigan ham, fe'lingni belgilab beradigan ham o'sha ishoralarga bildirgan munosabatingdir. Buni oson ish demoqchi emasman, ammo yiqilgan payting o'rningdan tura olishing juda ham muhim. Oysha: inson ba'zan barcha dard qayg'ular mening boshimga tushdi deb hisoblab qolar ekan. Zahro: to'g'ri aytyapsan. Biroq jamiki yaxshi narsalar boshqalar uchun atalgan deb zinhor o'ylama. Dardingni kattalashtirib yuborib, baxtingni kamsitma va eng katta g'am mening boshimda ekan-da deya fikr yuritma. Atrofni kuzatib, insonlarga quloq tut. Bu dunyoda mukammal hayotning o'zi yo'q, ammo umringni mazmunli qilish o'z qo'lingda ekanini unutma. Oysha: aslida sobiq sevgilim bilan o'tkazgan paytlarim vaqt isrofidan boshqa narsa emas ekan. Zahro: aslo bunday emas. Chunki o'sha paytda unga ehtiyojing bor edi. Hozirgi Oysha bo'lib yetish uchun ham u bilan vaqt o'tkazishing lozim ekan. Oysha: isrof bo'lgan vaqt, undan nafratlanib, o'zimni yeb bitirgan o'sha 5 oy bo'ldi. Zahro: ammo shu 5 oy ham o'zi bilan qandaydir hikmatlarni yetaklab keldi. Nafrat degan illat insonga qanday zarar berishi mumkinligini ko'rib, undan qutulishing uchun bir muddat mana shu tuyg'u zahridan azob chekishing kerak edi. Ba'zan burnimiz tagigacha kelmay turib haqiqatlarni ko'ra olmaymiz. Oysha: uni butun qalbim bilan Allohga havola etdim. Boshdan o'tkazadigan dard alamlarini kutadigan darajada ko'p bekorchi vaqtim yo'q. Men qadrli insonman. Rabbim himoya qiluvchi va hamma narsani bilib turuvchidir. Men o'zimni uning adolatiga topshiraman. Yozgan baxtli kunlarini sabr bilan kutaman. Haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonmoqdir. Nohaqlikka javoban nohaqlik qilishni istaysan. Ammo ba'zan menga adolatsizlik qilindi deya sevishdan voz kecha olmaysan. Ko'nglingni og'ritganning ko'nglini og'ritishni xohlaysan, buni bajarasan ham, biroq alam qiladigani keyin unga achinmay ham turolmaysan. Haqqing bo'lgan narsani olish doim ham to'g'ri bo'lavermasligi mumkin. Buni doim ham anglab yetavermaysan. Biz mana shunaqamiz do'stim, ya'ni oliyjanob qalbimiz bor. Boshqalarga nohaqlik qilsak ham vijdonimiz qiynaladi. Ko'nglingni og'ritishgani uchun xafa bo'lish, boshqasini xafa qilganing uchun afsus chekishdan ancha yaxshidir. Ko'nglingni og'ritishgani uchun xafa bo'lish, boshqasini xafa qilganing uchun afsus chekishdan ancha yaxshidir. Yana takrorlayman. Ko'nglingni og'ritishgani uchun xafa bo'lish. Ya'ni kimdir ko'nglingizni og'ritgan, mana shundan xafa bo'lish deyapti. Mana shunaqa holatda bo'lish, xafa bo'lish. Boshqasini xafa qilganing uchun afsus chekishdan ancha yaxshidir.
kimnidir xafa qilib afsus chekishimizdan ham ko'ra bizani ko'nglimizni og'ritganlardan xafa bo'lib yurish yaxshiroqdir, deyapti. Ko'ngli og'riganlar sabr qilsin, birovning jonini yoqqan o'zining joni yonadigan kunni kutsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning fikrlari. Ko'ngli og'riganlar sabr qilsin, birovning jonini yoqqan o'zining joni yonadigan kunni kutsin. Agar nasibada bo'lsa, el keltirar, sel keltirar. Nasibada yo'q bo'lsa, gar el olib ketar, yel olib ketar, sel olib ketar. Jaloliddin Rumiy bu purma'no so'zlarni naqadar topib aytgan. Hayotda nima bo'lishi ma'lum emas. Ammo ota-bobolarimizdan eshitganimiz eng purma'no jumlalardan biri nasib etmagan bo'lsa, hatto tayoq ham yemaysan maqolidir. Hozir oyoq kiyiming yirtiq, yangisini olishga puling ham bo'lmasligi mumkin. Biroq nasibangda bor bo'lsa, pok qalbing bilan sabr qilgan holda, duo qilgan holda, g'ayrat qilgan holda rizqingni qidirsang, ertaga senga oyoq kiyim narida tursin, hatto Rabbim mashina ham lutf etishi mumkin. Bu ham mayli, tasavvuringga sig'maydigan darajada buyuk ne'matlar ato etishga ham qodir zotdir u. Xullas, nima bo'lishini oldindan bilolmaysan. Nasibang kutishni yaxshi ko'radi. Sen esa u tomon g'ayrat va ishonch bilan harakat qilishni o'rganishing kerak. Duo taqdirni o'zgartiradi nomli romanimda duoning fazilati haqida so'z yuritilgan edi. Bu mavzuda hayotiy bir voqeadan ta'sirlangan holda 21 yoshli yigitning qadari birgina duo bilan qanchalar o'zgarib ketganini kitobxonlarimizga bayon qilgandim. Hozir esa nasib etish hodisasi bilan bog'liq qisqa bir ibratli hikoyani aytib beraman senga do'stim. Bir odam uyda o'tirishdan zerikib, fikri xayoli ta'tilga chiqish hayotini mushohada qilishda bo'lib qolibdi. Uning xotini esa erining bu fikrini ko'p ham xushlamasada, uning oyoq tirab turib olishi ta'sirida istar-istamas yo'lga chiqibdi. Yo'lga ketib borayotganlarida xotinning kutilmaganda boshi og'rib qolibdi. Er avvaliga xotinining buni dam olishga bormaslik uchun qilayotganini xayoliga keltirgan bo'lsa ham, keyin qarasa haqiqatan ham uning ahvoli chatoqlashib boryapti. Darhol o'tgan yo'lida shifokor manzili yozilgan kichkina bir lavhaga ko'zi tushganini eslab, mashinasini o'sha tomonga buribdi. Kalta bo'yli, ozg'in, oq xalat kiyib olgan shifokor ularni qarshi olibdi. Xotinini obdon tekshirgandan so'ng tezda muolaja xonasiga olib, yordam ko'rsatibdi va eriga darhol xotiningizning boshini operatsiya qilish lozim. Agar shahargacha yetib boraylik desangiz, qo'rqamanki kech bo'ladi. Men esa bu yerda bir o'zimman, biroq qo'limdan kelganini qilishga intilaman. So'z beraman sizga. Ammo vaziyat teskari tarafga o'zgaradigan bo'lsa, mas'uliyatni bo'ynimga olmayman, debdi. Bu gapni eshitgan haligi kishi xotiniga qarabdi. Uning ahvoli juda ham og'irlashib borayotgan ekan. Kelishdik, doktor. Men sizga ishonch bildiraman. Bundan boshqa ilojim ham yo'q baribir. Tezroq boshlay qolaylik, bo'lmasa amaliyotni, debdi. Shu tariqa shifokor operatsiyani boshlabdi. Operatsiya eng muhim nuqtaga yetganda eshik taqillab qolibdi. Haligi kishi xotinini tashlab eshikni ochgani boribdi. Qarasa, eshikda ikkita harbiy kiyimdagi zobit turgan ekan. Haligi kishi hayron qolgan holda marhamat deya ularni ichkariga taklif qilibdi. Qurol ko'tarib olgan zobit, bizning pakana shifokor yana qo'limizdan qochib ketdi. Har doim shu yerga keladi. Hozir ham uydami, deb so'rabdi. Buni eshitgan haligi kishi shoshib qolib va siz kimsiz o'zi, deb so'rabdi. Biz sal teparoqda joylashgan ruhiy kasalliklar shifoxonasining navbatchilarimiz. Shifokor qayerda? Bu gapni eshitgan haligi kishining boshidan muzdek suv quyib yuborgandek bo'libdi. Hamma narsani bir ondayoq tushunib yetibdi. U jinni ekan, shifokor emas. Forma kiygan zobitlarga darhol tez yordamga qo'ng'iroq qiling, darhol deya operatsiya bo'layotgan xona tomon chopibdi. Haligi kishi eshikni ochib qarasa, shifokor operatsiyani allaqachon tugatgan ekan. Xavfsizlik xizmati xodimlari eng yaqinda joylashgan jinnixonadan tez yordam chaqiriblar va bemorni unga olib chiqishibdi. Keyin esa haligi shifokorni jinnixonaga qaytarishibdi. Haligi kishi tez yordam haydovchilarini shaxsiy shifokorining ishxonasi tomon haydashga ko'ndiribdi va o'sha shifokorning xususiy shifoxonasiga yo'l olibdilar. Xotinim endi o'lib qoladi deb o'ylabdi va bunga aybdor sifatida faqatgina o'zini ko'rib afsus cheka boshlabdi.
xotinim endi o'lib qoladi deb o'ylabdi va bunga aybdor sifatida faqatgina o'zini ko'rib afsus cheka boshlabdi. Xotini esa oradan qancha vaqt o'tgan bo'lsa-da o'ziga kelmayotgan ekan. Shifokorlar xotinga yordam ko'rsatgandan so'ng erning oldiga chiqishibdi va er siniq va xavotirli ovoz bilan darhol so'rabdi: "Doktor, xotinimning ahvoli qanday?" Shifokor hayratlangan bir alfozda: "Xotiningizning hayoti mo'jizaviy bir jarrohlik amaliyoti sharofati bilan saqlab qolinibdi. Tinchlaning, xafa bo'lmang, qo'rqadigan hech narsa yo'q. Biroq mening miyamni qiynayotgan bir narsa bor. Bunday murakkab operatsiyani o'tkaza oladigan bittagina jarroh bor. U ham bo'lsa 6 yildan beri jinnixonada o'tiribdi. Aytingchi, bu operatsiyani kim qildi?" Ha, do'stlar, nasib degani mana shunday hodisa. Sen qancha hisob-kitob qilsang qil, hisobda bo'lgani emas, nasibda bo'lgani keladi boshingga. Sen bilan xayrlashish vaqti ham keldi do'stim. Boshqalarning ortidan xuddi qo'ydek ergashib yurar ekansan, aslida kim ekaningni hech qachon anglolmaysan. Buning aksi o'laroq o'z yo'lingni topib olsang, qanchalar katta potensialga ega ekaningni ko'rasan. O'z kuchiga ishongan insonning boshqalarning o'ziga ishonishiga ehtiyoji yo'q. O'z kuching bilan harakat qilish jasoratini ko'rsat. Qalbingda nima bo'lsa, uning ortidan ergashish jasoratini ko'rsat. Boshqalarning qo'lingdan kelmaydi degan so'zlarga chidab yashashdan ko'ra, koshki men ham uning darajasiga yetsam deyishga majbur qil. O'zingga ishon. Bir o'zi kurashishdan qo'rqmaydigan inson yolg'iz bo'lsa ham kuchlidir. Hech kim sening kim bo'lishingni hal qila olmaydi. Bugun harakatni boshlagan holda bunga faqat o'zing qaror qilasan. Hech kim orzularingni ro'yobga chiqara olmaydi. Bugun harakat boshlagan holda niyatlaringni faqat o'zing amalga oshira olasan. Hayot bir daraxtga o'xshaydi. U mavsumiga qarab yaproq to'kadi. Mavsumi kelganda yam-yashil tusga kiradi. Bir qarasang ship-shiydam shoxlar ko'rinadi. Bir qarasang ularda sarxil mevalar osilib turgan bo'ladi. Ha, hayotning ham har bir davrini boshdan kechirish lozim, ammo sen yaproq to'kar payting kelganda endi yam-yashil tusga kirmasam kerak deb umidsizlikka duchor bo'lib, o'zingni abgor qiladigan bo'lsang, bahorga aslo yetolmaysan. Kechagi kun bilan yashashdan voz kech. Kechagi kun sen bugun qutqara olmagan yetmagandek, buguningni ham ertangni ham mahv etadi. Kecha boshingdan nima o'tgan bo'lsa, uni yelkalab bugunga olib o'tishning foydasi yo'q. Chunki o'tgan vaqt qaytib kelmaydi. Eng muhim dam shu damdir. Senga hayotingda mavjud bo'lgan bir qancha haqiqatlarni ko'rsatishni xohladim. Aslida bilgan, ammo e'tibor bermagan narsalaringni eslatib qo'yay dedim. Yaxshilikni esla, nimalarga qodirligingni esla, jasoratingni esla, o'zingni esla. Inson bu dunyoda borgan sari o'limga qarab ketaveradi. Shuning uchun o'limni esingdan chiqarma. Ertaga hech qaysi ishingni qoldirma. Bir eslab ko'rgina, kecha ham ertaga qilaman degan eding. Kecha ertaga qilaman deding. Va bugun ham keldi, ammo erta kelmasa nima qilasan? Sen qadrlisan, sen qiymatlisan. Bu qo'lingdan keladi demayman. O'rningdan tur va o'zingga men qadrliman, men qiymatliman, men buni albatta uddalayman deb ayt. Buni o'zingdan darig' tutma. O'zingga yaxshilab g'amxo'rlik qil do'stim. O'zingga yaxshilab g'amxo'rlik qila oladigan yagona kishi o'zingsan. So'nggi bir hikoyani ham bayon etay-da, keyin senga Allohga omonat bo'l deb xayr-xo'sh bilay. Bo'lmaydigandek ko'ringan narsani bo'ldirgan birinchi inson emassan. Oldin boshqalar ham uddalagan. Bu ish imkonsiz emas. Dastavval o'zingga ishonishing kerak. Hech narsa uchun kech bo'lgani yo'q. Avvalo ichingdagi mo'jizaga ishonishing zarur. Xullas do'stim, haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonishingdir. Bir litseyda talabalar o'tirgan xonaga kurs rahbari kirib, shunday dars boshlabdi. Tasavvur qilingki, bugun dunyoning oxirgi kuni.
24 soatdan so'ng hammasi tamom bo'ladi. Qutulib qolish ehtimolingiz esa 0%. Aytingchi, mana shu 24 soatda nima qilgan bo'lardingiz? Bu savolni eshitgan talabalardan turli xil javoblar bo'libdi. Allohdan afv tilardim, tavba qilardim, barcha yaqinlarim bilan vidolashib olardim, xafa qilgan kishilarimga qo'ng'iroq qilib kechirim so'rardim, sevgan kishilarimni oxirgi daqiqalargacha yonimda tutardim, oilam bilan so'nggi lahzalargacha vaqt o'tkazar, ko'ngillarini ko'tarib duolarini olar edim, faqirlarga taom ulashib ularning qornlarini to'ydirardim, kimning ustimda haqqi bo'lsa u bilan rizolik tilashardim, so'nggi lahzalargacha boshimni sajdadan ko'tarmagan bo'lardim, quyosh chiqishini va botishini tomosha qilardim, hayotda eng ko'p xohlagan ishlarimni qilardim, borishni istagan joyimni manzil tutib o'sha yerda o'limimni kutardim. Bu javoblarni eshitgan ustoz ularni birma-bir doskaga yozibdi va oxirida tabassum qilgan holda so'rabdi: bularni qilish uchun hayotning so'nggi kuni kelishi shartmi? Nima deysiz? Nima deysizlar? O'lim deganlari har on yuz berishi mumkin, to'g'rimi? Ertaga ham yashash uchun kafolatimiz bormi? Unda bularni qilish uchun yana nimani kutyapsizlar? Bu g'aflatingizning boisi nima? Sen baxtsiz inson emassan. Shunchaki hayotingda bir bo'shliq bor xolos, biroq uni to'ldirish kerakligini bilmaysan ham. Suyukli o'quvchim, kitob bilan bog'liq fikrlaringni Instagramdagi kuchukcha belgisi @hamnemutlu elektron manziliga yozib yuborishing mumkin. Siz aziz o'quvchilarimning qimmatli fikrlari men uchun juda ham muhim. Sog' salomat bo'linglar. Adham Emin Nemutlu. Aziz kitobxonlarim, mana shu hikoyani Haqiqiy mo'jiza o'zingga ishonmoqdir deb nomlangan kitobni oxirigacha eshitganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga oilaviy sog'lik, tinchlik, xotirjamlik tilayman azizlarim. Hammangizni chin dildan yaxshi ko'raman.